Mario Puzo, cho'qintirgan ota yoki mafiya sardori. Roman. 6-kasseta, 1-yo'l. Sizlarga qiyin bo'ladimi? He, nimasini aytasan? Juda qiyin bo'ladi, dedi Clemenza. Oshkora urush bo'ladi. Tattalilar oilasi Corleonelar oilasiga qarshi urushadi. Bu yil qishda ko'cha tozalovchilar ko'plab o'liklarni yig'ishtirib olishadi. U boshini chayqadi. Nachora, sal yon bersang, ular besh panjasini teng og'ziga solishadi, boshinga chiqib olishadi. Yaxshisi vaqtida ta'zirini berib qo'yish kerak. Gitlerning ham Minkenda ta'zirini berib qo'yishganda zap ish bo'lardi. Buning o'rniga oppa osongina qo'yib yuborishib, boshlariga tashvish orttirib olishdi. Shunga o'xshagan gapni Michael 1939-yilda hali urush boshlanmasdan oldin otasidan ham eshitgandi. Oilaviy mafiyachilarga davlat departamentida ish olib borish imkoniyatini berishganda bormi? Qarabsizki, 2-jahon urushi ham bo'lmasdi, o'yladi Michael kulib. Ular Donning Sony shtab-kvartiraga aylantirib olgan qarorgohiga qaytib kelishdi. Sony divanda mudrab o'tirardi. Don paytida odatda saranjom sarishda turadigan xona arzon mehmonxonaning tashlandiq xonasiga o'xshab qolgandi. Michael akasining yelkasidan turtdi. Menga qara. Xonani tozalab qo'ysang bo'lmaydimi? Turish turmushing xuddi darbadar odamlarning turmushiga o'xshaydi. Sonni esnab ko'zini ochdi. Xo'sh, kazarmani tekshirayotgan qaysi komandir ekan? Bema'ni gaplarni qo'y. Mike, haligacha bu iblis Salotso bilan Maklovski seni qayerga olib borishlarini bilolganimiz yo'q. Kim bilsin, senga qanday qilib qurol yetkazib beramiz? Balki o'zim bilan birga olib olarman, so'radi Michael. Topib olishgan taqdirda ham nima qildi? Qurolni tortib olishadi xolos. Yo'q, bunaqasi ketmaydi, dedi u. Bu Salotsoni dumdon qilishning yagona yo'li, uni barbod qilib bo'lmaydi. Clemenza to'pponchani yerga tashlab yubor deb aytdimi? 100 marta aytdi, dedi Michael. Sonya divandan turib Michaelga yaqinlashdi. Jag'in tuzukmi, qariya? Rasvo, dedi Michael. Chap tomoni tinimsiz qattiq azob berayotgandi. U stol ustida turgan viskini oldida shisha og'zidan icha boshladi. Og'riq biroz bosilganday bo'ldi. Ey Mike, hozir viski ichadigan payt emas. Uchib qolmagin tag'in. Michael jerkib tashladi. Bore, g'ashimga tegmagan sen qolganding. Agar bilsang, frontda savat so'yingdan baquvvatroq yigitlar bilan solishganman. Sharoit ham bundan besh battar og'ir edi. Hamma gap qasd qilishda. O'ldirish hech gap emas. Eng qiyini qasd qilish. Qasd qildingmi? Tamom. Xonaga Tom Hagen kirdi. Sonyaning so'zsiz savoliga u bosh chayqash bilan javob berdi. Miq etgan ovoz yo'q, dedi u. Ko'rinishidan Salotso oxirgi daqiqagacha miq etmaydi. Telefon jiringladi. Garchi hamma jim bo'lib qolgan bo'lsa ham, shovqin qilmasliklari uchun Sonya trubkani baland ko'tardi. U daftarchaga alla narsalarni yozarkan, juda sos, o'sha joyda bo'ladi, deb trubkani ilib qo'ydi. Voy ablah. Voy surbete. Demak gap bunday. Kechqurun soat 8:00 da Salotso kapitan Maklovski bilan birga Michaelni olib ketgani Broadwaydan Jack Dempsey bariga mashinada keladi. Shu yerdan uchchalasi muzokara olib boriladigan joyga jo'nashadi. Qaysi tomonga jo'nashlari noma'lum. Yana bir gap. Anavi irlandiyalik iskovuch ham baloni tushunmasligi uchun Michael Salotso bilan italyancha gaplashadi. Maklovski italyancha saldo so'zidan boshqasini tushunmaydi. Saldo bu chaqa pul, liraning 20dan biriga teng. Sen xususingda esa, Michael, ular Sitsiliyacha talaffuzni tushunishingni surishtirib bilishibdi. Mike quruqqina qilib, ancha-muncha esimdan chiqqan, lekin suhbatimiz uzoq cho'zilmaydi-ku, dedi. Vositachi kelmaguncha Mike bu yerdan chiqmaydi, dedi Tom Hagen. Bu haqda aniq kelishib olganmiz. Clemenza bosh qimirlatdi. Vositachi shu yerda. Mening 3 yigitim bilan karta o'ynayapti. Ular mening qo'ng'irog'imni kutishadi. Mening ruxsatimsiz unga javob berishmaydi.
so'ngi charm qoplangan kresloga o'tirdi. Ahvol rosa mushkullashdi. Muzokarani qayerda olib borishlarini qayerdan bilsak bo'larkin. Hegin og'ir nafas oldi. Ularning orqasidan ayg'oqchi qo'yishdan va taqdirga umid bog'lashdan boshqa choramiz yo'q. Sonni bosh chayqadi. Yo'q, ayg'oqchini osongina laqillatib ketishlari mumkin. Ular eng avvalo shuning tashvishini qilishadi. Bu paytda soat kechki 5 ga yaqinlashib qolgan edi. Hegin o'rta va bosh barmoqlarini bir-biriga urib shiqirlatdi. Ana va politsiyadagi yigit Philips bor-ku. Sonni, o'shanga qo'ng'iroq qilib ko'rmaysanmi? Agar zarur bo'lib qolsa, kapitan Maklskini qayerdan izlash kerakligini bo'limdan bilib bersin. Kapitanning qayerga ketganligi bilan kim nima uchun qiziqqanligiga u sarg'ichaqalik ham e'tibor bermaydi. Sonni telefon raqamlarini terdi. Past ovozda nimalardir dedi. Keyin trubkani ilib qo'ydi. Bilib, keyin qo'ng'iroq qiladi. Oradan yarim soat o'tgach telefon jiringladi. Philips qo'ng'iroq qilgandi. Sonni yana daftarchasiga nimalarnidir yozib oldida trubkani ilib qo'ydi. Yanoqlarini shishirdi. Menimcha, ba'zi bir narsalar oydinlashyapti. Kapitan Maklski u bilan bog'lana olishlari uchun qayerga borishini ish joyiga aytib ketishga majbur ekan. Shunday qilib bugun u soat 8 dan 10 gacha Bronxdagi moviy kamarda bo'larkan. Bu joyni kim biladi? Men bilaman, dedi dadil Tessio. Ayni biz bob joy. Kichkina, tinch oilaviy restoran. Mehmonlar begona ko'zdan pana bo'lishlari uchun stollar orasiga to'siqchalar qo'yilgan. Yaxshi taom tayyorlashadi. Birov bilan birovning ishi yo'q. Juda soz joy. U stolga yaqinroq surildi. Klementsa, vaqt zih. Darhol to'pponchani yashirib qo'yadigan odamni jo'nat. Restorandagi hojatxona eskicha joylashgan. Bak idishi bilan devor oralig'ida bo'sh joy bor. Qurolni bak idishining orqasiga yopishqoq mato bilan yopishtirib qo'ysin. Mayk, seni mashinada tintib ko'rishadi. Hech narsa yo'qligiga ishonishgach, tinchlanishadi. Restoranda boshqalarning ko'zini chaqirtish uchun avval biroz o'tir, keyin uzr so'rab hojatxonaga o't. Lekin qaytib kirganingda aslo vaqtni boy berma. Qayta stolga o'tirma. Tikkasidan ot. Mo'ljalni aniq ol. Har birining kallasiga qaratib bittadan o'q uz. Keyin darhol juftakni rostlab qol. Klementsa ishonchli qilib qo'shib qo'ydi. To'pponcha joyida bo'ladi. Men bunga kafolat beraman. Vazifa aniq, dedi Sonni. Demak, ishga kirishdik. Tessio bilan Klementsa tashqariga chiqishdi. Tom Hegin so'radi. Sonni, Michaelni Nyu-Yorkka yetkazib qo'yaymi? Yo'q, dedi Sonni. Sen bu yerdan jilmaysan. Mayk topshiriqni bajargandan keyin bu yerda shunday ishlar boshlanadiki, he-he, o'shanda sen menga kerak bo'lasan. Gazetachilar bilan kelishib qo'ydingmi? Hegin bosh qimirlatdi. To'stopolan boshlangandan keyin ularga axborot bera boshlaysan. Sonni o'rnidan turib, Michaelning oldiga keldi va uning yuziga tikilib qaradi, ukasiga qo'lini uzatib. Mana, qariya, senga ham navbat keldi. O'zingni ko'rsat, dedi. Oyim bilan xayrlasha olmaysan. Unga o'zim tushuntirib qo'yaman. Sevgilingga ham aytib qo'yaman. Faqat keyinroq. Ma'qulmi? Nachora ma'qul, dedi Michael. Qanday deb o'ylaysan? Necha yil uzoqlarda yurishimga to'g'ri keladi? Eng kamida 1 yil, dedi Sonni. Ilgariroq qaytib kelishing ham ehtimoldan xoli emas, gapga aralashdi Tom Hegin. Lekin Mike, sen umidsizlanma. Qachon qaytib kelishing juda ko'p narsalarga bog'liq. Gazetachilar biz tashlagan xo'rakka ilinishadimi, yo'qmi? Politsiya boshqarmasidagilar xodimini himoya qilishadimi, yo'qmi? Boshqa oilalar bizga qarshi turishadimi, yo'qmi? Lekin shu narsa aniqki, bizni oldinda juda qattiq ta'qiblar, qiyinchiliklar kutyapti. Olishuv qizg'in bo'ladi. Mayk Hegenning qo'lini qisdi. Har holda sen harakat qil. Uzoq sanqib yurmay, dedi u. 3 yil begona yurtlarda yurdim. Yana uzoqlashib ketgani toqatim yo'q. Mayk, hali ham kech emas. O'rninga boshqa birovni yuborishimiz mumkin, dedi Hegin muloyimlik bilan. Agar urib jag'ingni pachoqlagani uchun shu ishga borayotgan bo'lsang, chakki qilasan.
Birinchidan Maklusga ablaq bir to'nka. Keyin bu shaxsiy o'ch olish emas, korchilonlar o'rtasida tez-tez bo'lib turadigan voqea xolos. Bugungi kunda u ikkinchi marta Michael Corleone'ning yuzi qotib qolganligini ko'rdi. Bu yuzda Donning qiyofasidagiga o'xshash allaqanday belgilar paydo bo'ldi. Tom, bu masalada sen o'zingni o'zing aldama. Korchilonlar o'rtasida bo'ladigan har qanday ish kimgadir nisbatan shaxsiy o'ch olish bo'ladi. Har bir odam kundalik ish tufayli ichiga yutishga majbur bo'ladigan ifloslik ham shaxsiy o'ch olish bo'ladi. Bilasanmi, buni men kimdan o'rganganman? Dondan, o'z otamdan, cho'qintirgan otadan. Agar o'rtog'ini yashin ursa, otam buni ham shaxsiy o'ch olish deb hisoblardi. Yana boshqa ba'zi bir narsalarni ham aytib beraymi? Baxtsiz hodisalarni shaxsiy haqorat sifatida qabul qiladiganlar bilan hech bir baxtsiz hodisa yuz bermaydi. Ha, jag'imni pachoqlashganini men shaxsiy adovat deb hisoblayman. Ha, jin ursin. Solotso otamni o'ldirishni o'ylaganini ham men shaxsiy adovat deb bilaman. Michael kulib qo'ydi. Donga aytib qo'y. Bularning hammasini men undan o'rganganman. U menga qilgan hamma yaxshiliklari uchun yaxshilik bilan javob qaytarish imkoniyati tug'ilganidan xursandman. U menga haqiqiy otalik qildi. Michael biroz jim turgach qo'shib qo'ydi. Ishonasanmi? U biron marta menga yo Sonniga yoki Fredziga qo'l tekkizganini eslay olmayman. Konni haqida gapirmasa ham bo'ladi. Unga hatto biron marta popsa ham qilmagan. Endi Tom, menga to'g'risini ayt. Seningcha Don o'z qo'li bilan yoki boshqalar qo'li bilan nechta odam o'ldirgan? Tom Hagen ko'zini olib qochdi. Men sen otangdan o'rganib ulgurmagan narsalaring haqida gapiray, dedi u. Shunday hollar bo'ladiki, biron ish amalga oshiriladi-yu, keyin bu haqda qayta og'iz ochilmaydi. Bunday ishlarni oqlashga ham urinmaysan, ularni oqlab ham bo'lmaydi. Bunday ishlarni bajarasan tamom, keyin unutasan. Michael Corleone qovog'ini uydi. U xotirjam so'radi. Sen consigliori sifatida Solotsoning tirik qolishi Don va oilamiz uchun xavfli ekanligiga qo'shilarsan? Qo'shilaman, dedi Hagen. Tushunarli, dedi Michael. Demak, men uni o'ldirishim kerak. Michael Corleone Broadway'da Jack Gypsy restorani yonida Solotsoni kutib turardi. U soatiga qaradi. 5 minuti kam 8. Solotso rosa belgilangan vaqtda kelsa kerak. U esa ilgariroq kelishga shoshildi. Mana 15 minutdirki Solotsoni kutyapti. Broadway'da odam uncha ko'p emasdi. Sovuq, garchi kechki spektakllarning boshlanishiga oz qolgan bo'lsa-da, vaqt ancha noqulay edi. Michael cho'chib tushdi. Trotuar chekkasiga katta qora mashina kelib to'xtadi. Haydovchi o'rindiq ustidan cho'zilib, oldingi eshikni ochdi. O'tir, Mike. Qop-qora tekis sochlari bir tomonga taralgan, qaytarma yoqali ko'ylak kiygan bu bolani Michael birinchi marta ko'rishi edi. Shunga qaramay, uning gapiga ko'ndi. Orqada kapitan Maklski va Solotso o'tirardi. O'tirg'ich suyanchig'i orasidan Solotso qo'lini uzatdi. Michael uning qo'lini qisdi. Solotsoning qo'li qattiq, issiq, quruq edi. Kelganing yaxshi bo'ldi, Mike, dedi Solotso. Sen bilan birga bu ko'ngilsizliklarga nuqta qo'yamiz deb umid qilaman. Bu dahshatli ish mutlaqo men o'ylamagan tomonga og'ib ketdi. Yaxshi bo'lmadi. Bu hech kimga kerak emas. Michael Corleone beparvolik bilan. To'g'ri, siz bilan til topishimizga umid qilaman, dedi. Men otamga endi boshqa tegishmasa deyman. Tegishmaydi, dedi Solotso ishonadigan qilib. Bolalarimning sog'lig'i haqqi qasam ichaman. Endi hech kim tegmaydi. Faqat sen masalaga aql idrok bilan yondashishga harakat qil. Sen akanga o'xshamaysan deb umid qilaman. Sonni xuddi quruq payrahaga o'xshaydi. U bilan ish to'g'risida gaplashib bo'lmaydi. Kapitan Maklski ming'irladi. Bu yigit bilan til topishsa bo'ladi. Ajoyib yigit.
U oldinga engashib Michaelning yelkasiga urib qo'ydi. Kechagi ishga xafa bo'lma, Mike. Kechir. Qariyapman. O'zimni tutolmay qolyapman. Tushunasanmi? Dam olgani chiqadigan vaqt bo'ldi shekilli. Asablar pand beryapti. Axir kun bo'yi asablar tarang tortilgan bo'ladi. Ba'zida o'zingni tutolmay qoladigan vaqtlar bo'lib qoladi. Maklski g'amgin xursindi. Va gap jarayonida Michaelning quroli bor yo'qligini ustalik bilan tekshirdi. 10 minutdan keyin mashina kichikroq italyanlar mahallasiga kirdi va restoranchi oldiga kelib to'xtadi. Ko'chada hech kim ko'rinmasdi. Restoranda 3-4 ta kech qolgan mijozlar ovqatlanib bo'lishayotgandi. Michael haydovchi ham birga kirmasaydi deb tashvishlangandi. Yo'q, yaxshi. U mashinada qoldi. Vositachi haydovchi haqida lom-lim demagandi. Umuman u hech kimning xayoliga kelmagandi. To'g'risini aytganda, Solotso haydovchi bilan kelib shartnomani buzgandi. Garchi oldindan uning sukut saqlashini irodasizlik belgisi, muzokaralar muvaffaqiyatsiz tugashidan qo'rqish dalili deb tushunishlarini bilsa ham, Michael bu haqda og'iz ochmaslikka qaror qildi. Ular doira shaklidagi yagona bo'sh stolga o'tirishdi. To'siqchalar bilan ajratilgan stolchalardan biriga o'tirishni Solotso rad qildi. Endi ulardan tashqari restoranda bor yo'g'i 2 kishi qolgandi. Turkning odamlari emasmikin degan fikr o'tdi Michaelning miyasidan. Darvoqa, buning ahamiyati yo'q edi. Maklski qiziqib so'radi. Bu yerda italyancha ovqatlarni yaxshi tayyorlashadimi? Solotso uni tinchlantirdi. Birgina so'qim go'shtini olib ko'ring, bunaqasini Nyu-Yorkdan boshqa joyda topolmaysiz. Qo'lida bir shisha vino bilan ofitsiant paydo bo'ldi. U shishaning og'zini ochdi. Qizig'i shundaki, Maklski ichmaydiganlardan chiqib qoldi. Hamma irlandiyaliklar orasida ichmaydigani bitta men bo'lsam kerak, dedi u. Bu zahar ko'p yaxshi odamlarning yostig'ini quritdi. Men ularning juda ko'pini ko'rdim. Solotso kapitanga xotirjam dedi. Men Michael bilan italyancha gaplashaman. Ko'nglingizga menga ishonmayapti degan shubha kelmasin. Shunchaki fikrimni ingliz tilida ifodalashga qiynalyapman. Mike'ni esa men bu ishga yaxshi niyat bilan qo'l urayotganimga, agar bugun bitimga kela olsak, bundan hamma yutishiga ishontirishim kerak. Aybga buyurmaysiz. Bu mutlaqo sizga ishonmaganligimdan emas. Kapitan Maklski unisiga ham bunisiga ham kulimsirab qarab qo'ydi. Tushunarli, gaplashaveringlar, dedi u. Men esa so'qim go'shti va spagetti bilan mashg'ul bo'laman. Solotso Michaelga qarab Sitsiliyancha lahjada gap boshladi. Eng avvalo, otang ikkimizning o'rtamizda bo'lgan hamma voqeaning ildizi faqat ishga borib taqalishini tushunishing kerak. Men Don Corleone'ni chuqur hurmat qilaman. Jon Jon deb uning qo'lida xizmat qilgan bo'lardim. Lekin ayni paytda otang masalaga eskicha qaraydigan odam ekanligini tushunsang kerak deb o'ylayman. Hamma olg'a qarab harakat qilyapti. Otang esa yo'lga ko'ndalang bo'lib turibdi. Men boshlagan ish ertangi kunning ishi, kelajak da'vati. Bu ish zamirida son sanoqsiz millionlar yotibdi. Otang esa umrini yashab bo'lgan allaqanday injiqligi tufayli oqimga qarshi boryapti. Shu yo'l bilan menga o'xshaganlarga o'z hukmini o'tkazyapti. To'g'ri, u bilganingizni qiling, bu sizning ishingiz deyapti. Lekin bu quruq gapdan boshqa narsa emasligini ikkalamiz ham yaqqol ko'rib bilib turibmiz. Amalda esa ikkalamiz ham bir-birimizning bo'g'zimizdan olishga payt poylab turibmiz. Aslida u menga boshqa narsani, bu foydali biznesdan voz kechishimni aytyapti. Men o'zimni hurmat qila bilganligim va hech qachon boshqalar menga hukmini o'tkazishlarga yo'l qo'ymasligim uchun kutilayotgan voqea yuz berdi. Qo'shimcha qilib shuni aytishim kerakki, men Nyu-Yorkdagi 5 oilaning, garchi ular sukut saqlashgan bo'lsalar ham, ma'qullashlari asosida bu ishga qo'l urdim. Tattalilar oilasi paychi bo'lib bu ishga qo'shilishdi. Agar bu janjal davom etadigan bo'lsa, Corleonelar oilasi hammaga qarshi bir o'zi yolg'iz qoladi. Albatta,
اگر آتنگ ساق بولگنده سیزلر مطانت بلن قرش ترشنگلر ممکن ایده. لیکن سین کونینگه آلمگنو. اکنگ خاله چوکنترگن آتا بولشگه. کانسیگلیور اینگیس ایرلانزیالیک هیگننگ. جای جنت دا بولسن جینکو اباندان دوگه تینگلشگه خاله ازاق. شنیم چون هم من تنشلیک تور راغ سلوق تکلیف قلیب من. کلینگر. Sening otang tuzalib chiqib, muzokaralarda shaxsan ishtirok eta olgunga qadar dushmanlik harakatlarini to'xtatib turaylik. Tataliya mening maslahatim va kafolatim bilan o'g'li Bruno o'limi uchun qasd olish fikridan voz kechishga rozi. Tinchlikda yashaylik. Hozircha esa baribir tirikchilik qilish kerak bo'ladi. Shunday ekan, men asta-sekin o'zimning savdo ishlarim bilan shug'ullanaman. Men sizlarni sheriklikka chaqirayotganim yo'q. Men faqat Karleonilar oilasidan xalaqit bermaslikni iltimos qilyapman. Mening o'y mulohazalarim shunday. Agar yanglishmasam, senga bu o'y fikrlarim sizlarga to'g'ri kelish kelmasligini hal etish huquqi berilgan. Michael ham Sitsiliyacha lahjada so'zladi. Tushunarliroq qilib aytingchi, siz ishni qanday olib bormoqchisiz? Bu ishda bizning oilamizga qanday vazifa beriladi? Biz undan qanaqa foyda ko'ramiz. Sen takliflarimning mohiyatini batafsil bayon qilib berishimni xohlayapsanmi? So'radi Salotso. Michael jiddiy javob berdi. Eng avvalo menga otamning hayotiga yana suyuqqas bo'lmasligi uchun kafolat kerak. Salotso ma'noli qilib qo'lini ko'tardi. Men qanaqa kafolat berishim mumkin? Hozir o'zim zo'rg'a jon saqlab yuribman. Imkoniyat berilganda men uni boy berdim. Og'ayni, sen men haqimda juda yuqori fikrda ekansan. Men agar bilsang, sehrgar emasman. Bu uchrashuvdan maqsad vaqtdan yutish, bir necha kunlik muddatga ega bo'lishdan iborat ekanligiga Michaelda shubha qolmadi. Don Corleone'ni oradan olib tashlashga Sozzo albatta yana urinib ko'radi. Turk uni mensimayotganligi, lapashang, ona suti og'zidan ketmagan go'dak deb o'ylayotganligi Michaelga juda qattiq ta'sir qildi. Uchinchi marta uning tanasi bo'ylab yoqimli va igna singari sovuq bir his tuyg'u taraldi. U bir narsadan azor tortganday qoshlarini chimirdi. Nima bo'ldi? Deb so'radi qisqa qilib Salotso. Vino. Ko'proq ichib qo'yibman shekilli. Bir daqiqaga chiqib ketsam maylimi? So'radi ingliz tilida Michael xijolat bo'lib. Solotsoning qora ko'zlari sinovchan nigoh bilan uning yuziga qadaldi. Michael lablarini qisdi. Men uni tintib chiqdim. Top-toza, dedi Maklovski. Solotso noilojlikdan. Bo'pti, faqat tezroq bo'l, dedi. Bu odamda hayvonlarga xos sezgi bor edi. Unda hozir ham shubha tug'ilgandi. Michael o'rnidan turib hojatxona tomon yurdi. U suv to'la emallangan bakcha idish orqasiga qo'lini tiqib, yopishqoq mato bilan idish orqasiga yopishtirib qo'yilgan mittigina to'mtoq to'pponchani paypaslab ko'rdi. Clemenza yopishqoq matoda qoladigan barmoq izlaridan tashvishlanma deb aytgandi. Michael yopishqoq tasmachani yulib tashladi-da, to'pponchani beliga qistirib, ustidan pidjak tugmalarini qadab oldi. Qo'lini yuvib sochini xo'lladi. Rumochasi bilan barmoq izlari qolgan kranni artdi. Keyin sekin chiqdi. Solotso hushyor tortib, qop-qora ko'zlari yiltillab, shundoqqina hojatxona eshigi ro'parasida o'tirardi. Michael unga qarab kulib qo'ydi. Endi bemalol gaplashsak bo'laveradi, dedi yengil nafas olib. Kapitan Maklovski bu vaqt ichida keltirib qo'yilgan so'qim go'shti va spagettini tushirish bilan ovora edi. Nargi chekkadagi devor yoniga qo'yilgan stolda o'tirgan mijoz ham Michaelni kuzatarkan asta bo'shashdi. Michael avvalgi joyiga o'tirmadi. Clemensaning joyinga qaytib o'tirma, hojatxonadan chiqishing bilan tikkasidan otib tashla degani esida edi. Biroq g'ayri-ixtiyoriy bir istak ustun keldimi yoki qo'rqqanidanmi, u boshqacha yo'l tutdi. Agar shoshilib harakat qilgudek bo'lsa, dastlabki urinishdayoq otib tashlashlarini yaxshi bilardi. Endi u o'zini dadilroq tuta boshladi. Ha, oyoqlari qaltirab, tizzalari bukilib, tik turishga madori qolmagan ekan. Demak, qo'rqqanligi rost. Salotso butun gavdasi bilan u tomon engashdi.
Michael Savotsonning gaplariga asablari tarang holda quloq solarkan, sal engashgan holda stol ustini pana qilib, pidjagining tugmalarini yechdi. U Savotsonning so'zlarini tushunmasdi. Qon bosimidan chakka tomirlari luqqillar, tinglayotgan ovozining ma'nosi miyasiga yetib bormasdi. O'ng qo'li stol ostida paypaslab to'pponchani topdi va belidan sug'urib oldi. Shu payt buyurtma qabul qilish uchun ofitsiant kelib qoldi. Savotso ofitsiant tomon o'girildi. Michael chap qo'li bilan stolni itarib yubordi-da, o'ng qo'lidagi to'pponchani xuddi Savotsoning peshonasiga olib bordi. Turk juda chaqqon harakat qilish qobiliyatiga ega edi. Michael qimirlashga ulgurmasdanoq u orqasiga tashlandi. Lekin Michael yosh edi. Uning miyasi tezroq ishladi va u tepkini bosishga ulgurdi. Qayerdandir unga Savotsoga bitta o'q yetarli degan ishonch paydo bo'ldi. So'nggi daqiqada Savotso o'g'irilib qaradi va Michael xuddi o'chib borayotgan sham kabi uning ko'zlarida so'nayotgan hayotini yaqqol ko'rdi. Oradan bir daqiqa o'tgach, u to'pponchaning og'zini Maklskiyga to'g'riladi. Xuddi yuz bergan voqeaning unga mutlaqo daxli yo'qday politsiya kapitani Savotsoga hayron bo'lib ko'zlari baqrayib qarab qoldi. Kapitan Michaelga qaraganda uning qiyofasida shunchalik o'ziga haddan oshiqcha ishonch va nafrat bor ediki, ona suti og'zidan ketmagan bu go'dak hozir yo unga taslim bo'ladi yoki juftakni rostlab qoladi deb o'ylash mumkin edi. Michael uning istehzoli jilmayishiga bardosh berolmay tepkini bosdi. Mo'ljalni aniq ololmadi. O'q Maklskining ho'kiz bo'yniday yo'g'on bo'ynini yalab o'tdi. Michael sovuqqonlik bilan kapitanning oq oralay boshlagan kallasining tepasini mo'ljallab ikkinchi o'qni uzdi. Restoran ichini pushti rang tutun qoplaganday bo'ldi. Michael shoshib devor yonidagi stolga qaradi. U yerda o'tirgan odam joyidan qimirlamagan edi. U ochiq qo'llarini stol ustiga qo'yib ko'zini olib qochdi. Michael barmoqlarini yozdi. To'pponcha uning yonidan sirg'alib yerga tushdi. Devor yonidagi stolchida o'tirgan odam ham, ofitsiant ham u qo'lidagi qurolni qanday qilib tashlaganini sezmay qolishdi. Michael bir necha qadam tashlab eshik yonida paydo bo'ldi. Eshikni ochdi. Savotsoning mashinasi hamon yo'lak chekkasida turar, lekin haydovchisi ko'rinmasdi. Michael chap tomon yurib burchakdan o'tib burildi. Oldinda chiroq ko'rindi va uning oldiga pachag'i chiqqan usti yopiq eski mashina kelib to'xtadi. Mashina eshigi ochildi. Michael o'zini ichkariga urdi va mashina bo'kirib oldinga o'qday uchib ketdi. Rolda Tessio o'tirardi. Uning bo'rtib chiqqan qiyofasi xuddi marmardan yasalgandek qotib qolgandi. "Savotsoni gumdon qildingmi?" so'radi u. "Ikkalasini ham saranjomladim," dedi Michael. "Bunga ishonching komilmi?" "Ikkalasining miyasining qatig'i sochilib yotganini o'z ko'zim bilan ko'rdim." Michael almashtirib kiyib oladigan kiyimlar mashinada edi. 20 minutdan keyin u Sitsiliya qirg'oqlariga jo'nab ketayotgan Italiya savdo kemasi bortida edi. 2 soatdan keyin esa kema dengizga chiqdi va Michaelga illuminator ortida xuddi do'zax alangasiga o'xshab shu'lalanayotgan Nyu-York chiroqlari ko'rindi. U o'zini juda yengil his qildi. U o't ichidan qutulib chiqdi. Endi u hech narsaga taqildor emas. Bu tanish his tuyg'u edi. U dengizchi piyodalar otryadi bilan birga tushgan oroldan o'zini qanday olib ketishganini esladi. Hali jang davom etardi, lekin yengil yaralangan Michaelni suzib yuruvchi gospital bortiga jo'natishgandi. O'shanda ham uni xuddi hozirgidek quvonch, shodlik tuyg'usi qamrab olgandi. Ha, endi bu yerda jahannamning eshigi ochiladi, lekin Michael uzoqlarda bo'ladi. Savotso va Maklski o'limining ertasi kuni Nyu-York politsiyasining har bir bo'limi uchastka inspektorlari orqali shunday ko'rsatma berdi. Kapitan Maklskining qotili topilmaguncha qimorxonalar, fohishaxonalar, totalizatorlar yopiladi. Shahar bo'ylab yoppasiga qurshab olishlar boshlandi. Qonunni buzib daromad keltiruvchi har qanday ish taqiqlab qo'yildi.
Kechga yaqin Nyu-Yorkdagi 5 oilaviy sindikat vositachi orqali Corleonelar oilasi qotilni berishga rozi yoki rozi emasligini so'radi. Vositachiga bu voqeaning bu oilaga daxli yo'q deb javob berishdi. Qorong'i tushganda Corleonelarga qarashli uylar yaqinida portlash yuz berdi. Parkda kiraverishda zanjir bilan to'sib qo'yilgan joyga yaqin kelgan mashina sekinladi. Undan bomba tashlandi. Keyin mashina o'kirib ko'zdan g'oyib bo'ldi. Oradan yana ozgina vaqt o'tgach esa Corleonelarning oddiy xizmatchilaridan 2 kishini Greenwich Village'dagi italyan restoranlaridan birida tushlik qilib o'tirgan joyida otib ketishdi. 1946-yildagi o'zaro urush ana shunday boshlangandi. 2-qism, 12-bob. Jonni Fontayn erinchoqlik bilan imo qilib xizmatkoriga javob berib yubordi. Ertalabgacha xayr, Billy, dedi u. Qora tanli bosh xizmatkor Tinch okeaniga qaratib solingan yarmi ishxona, yarmi mehmonxonadan iborat katta xonadan ta'zim qilib, orqasi bilan yurib chiqib ketdi. Jonnini oldinda tanholikda o'tkazadigan uzoq oqshom kutardi. Jek Vols boshlovchi va hammaning qo'li yetadigan kino yulduzchilar guruhini go'sht kombinati deb atardi. Oqshomni ko'ngilli o'tkazishning eng qulay va oson yo'li ana shu go'sht kombinati xizmatidan foydalanish edi. Lekin Jonni bunaqa xizmatlardan zerikkan, odamlarcha muloqotni qo'msayotgandi. Biron bir kimsa bilan shunchaki uyoq-buyoqdan gaplashib o'tirish istagi bor edi unda. Esiga birinchi xotini Virginiya tushdi. Jonni telefon trubkasini ko'tardi. U Virginiyaning ovozini darhol tanidi. Buning ta'jublanadigan joyi yo'q edi. U bu ovozni birinchi marta 10 yoshligida Virginiya bilan birga 4-chi sinfga borganida eshitgandi. "Salom, Jinni", dedi u. "Bugun nima ish qilmoqchisan? Birov kirib o'tsam maylimi?" "Mayli, lekin qizlar uxlashyapti. Bilmadim, ularni uyg'otishning zarurati bormikin?" "Qo'yaver, uxlashaversin", dedi u. "Men sen bilan gaplashmoqchi edim." Jinni bir daqiqa tutilib qoldi. Keyin o'zini bosib, bezovta bo'layotganligini sezdirmaslikka urindi. "Shunchalik muhim gapmi? Jiddiyroq biror narsa bo'ldimi?" "Hey, yo'q", dedi Jonni. "Bugun suratga olinayotgan kinodagi ishimni tugatdim. Shunchaki uchrashib, u yoq bu yoqdan gaplashib o'tiramiz deb o'ylagandim. Qattiq uxlashayotgan bo'lsalar ham qizlarimni ko'rardim." "Bo'pti, mayli", dedi Jinni. "Bu rol senga tekkanidan behad xursandman." "Rahmat", dedi Jonni. "Yarim soatda yetib boraman." Beverly Hillsda Jonni Fontayn mashinadan tushishga shoshilmadi. Biroz ilgari o'zi yashagan uyga o'ychan qarab turdi. Cho'qintirgan otaning shaxsiy turmushingni o'zing xohlaganingday qurishing mumkin degan so'zlari xayolidan o'tdi. Qanday istaklaring borligini aniq bilsang yaxshi. Lekin u bilarmikin? Birinchi xotini uni eshik oldida kutib oldi. Jinni ularning ko'chasida yashaydigan qora soch, kichkina sho'x qizcha edi. Keyin italyan oilasidan chiqqan andishali, nomusli, begonani yaqinlashtirmaydigan qiz bo'lib voyaga yetdi. O'z vaqtida Jonni ham uning ana shu xislatlarini yaxshi ko'rgandi. "Balki men istayotgan narsa Jinnidir", so'radi u xayolan o'zidan va "yo'q" deb javob berdi. Birinchidan u Jinniga ko'p talpinmay qo'ydi. Yillar ularning ehtirosini so'ndirdi. Keyin Jonni bir umr kechirmaydigan boshqa ishlar ham bo'lib o'tdi. Lekin har holda ular bir-birlariga dushman bo'lib qolmadilar. Jinni mehmonxonaga uning oldiga qahva qaynatib olib kirdi. "Xohlasang, divanga cho'zilib dam ol", dedi u. "Charchaganga o'xshaysan". Jonni pidjagini, tuflisini yechdi, bo'yinbog'ini bo'shatdi. Jinni qarshisida o'tirib, uni jiddiy, ayni paytda jinday istehzo bilan kuzatib turardi. "Qiziq", dedi u. "Nimasi qiziq?" Jonnini yo'taltibdi. Ko'ylagiga qahva to'kilib ketdi. Ayollar atrofida girdikapalak bo'lib yuradigan Jonni Fontayn oqshomni ko'ngilli o'tkazadigan odam topa olmasa. Jonni zo'rma-zo'raki kulib qo'ydi. Ayollar atrofida girdikapalak bo'lib yuradigan Jonni Fontaynning bugun ham uchrashuvi bor edi, lekin uni laqillatib ketishdi. Ishonsang, bundan u yelkasidan tog' qulaganday xursand bo'ldi.
Jonni Jinnining yuziga qandaydir g'azab, nafrat soya tashlab o'tganini sezib qoldi. Har qanday manjilaqlardan xafa bo'laverma, dedi Jinni. Shu yo'l bilan ular o'z qadrini oshirishmoqchi bo'lishadi-da. Jonnini laqillatib ketganliklari uchun u chindan ham achinayotganligi kulgili hol edi. He, nimasini aytasan, dedi Jonni Fontaine. Bilsang, hammasi jonga tegdi. Axir qachonlardir aql ham kirish kerak-da. Buning ustiga hozir men qo'shiq aytmayapman. Demak, endi ayollar masalasi ham qiyinlashsa kerak. Chiroyiga umid qilmasam ham bo'ladi, o'zing bilasan. Jinni e'tiroz bildirdi. Sen hayotda doim suratlardagidan, ekrandagidan chiroyli bo'lgansan. Jonni boshini chayqadi. Semirib ketyapman. Soch ham to'kilyapti. Umuman, agar shu kartina obro' e'tiborimni ko'tarmasa, faqat bitta ish borib pizza pishirish qoladi. Kel. Seni studiyaga olamiz. Kinoda suratga tushasan, ko'rinishing hali ham jozibador. To'g'ri. 35 yoshda ekanligi hisobga olinsa, chiroyli edi. Lekin har holda 35 yosh 35-da. Gollivudda esa 35 yoshdagi chiroy 100 ga kirgan kampirning shaftoli qoqiga o'xshagan basharasi bilan teng baholanadi. Shaharga lemming to'dalari singari bostirib kirib kelgan yosh, chiroyli qizlar 1 yil uzog'i bilan 2 yil davron surishardi. Lemming bu kemiruvchilarga xos hayvon. Birinchi yo'l tugadi. 6-chi kasseta, 2-chi yo'l. Bir qiyo boqish bilan erkaklarning yuragiga larza soladigan bu borada erishgan yutuqlaridan ko'zini yog' bosib, mag'rurlanib ketmagan xurliqolar ham bor edi. Oddiy ayollar jismoniy go'zallikda ular bilan raqobatlashishni xayollariga keltirishmasa ham bo'lardi. Aql idrok, orastalik, nazokat haqida qancha gapirmang, har narsadan ustun turadigan navqiron go'zallik bilan hech narsa raqobatlasha olmas edi. Agar bunday go'zallar ko'p bo'lmaganda, balki oddiy ko'hlikkina juvon biror narsaga umid bog'lashi mumkin edi. Ularning deyarli har biri Jonni Fontaine'ning imosiga jon-jon deb yugurib kelishini Jinni yaxshi bilardi. Jonnining gaplari shunchaki uni xursand qilish uchun aytilgan gaplar ekanligiga ham tushunardi. Jinni do'stona kulib, "Sen meni bir marta ko'ndirganding", dedi. "Esingdami, Jonni?" Ropparasi 12 yil ilgari. Endi ovora bo'lmay qo'ya qol. Jonni xursindi va divanga cho'zildi. Men hazillashayotganim yo'q, Jinni. To'g'risini aytayapman. Ko'z tegmasin. Ko'rinishing chiroyli. Qaniydi, menda shunaqa ko'rinish bo'lsa. Jinni javob bermadi. Jonni nimadandir ruhiy ezilganligi yaqqol ko'zga tashlanib turardi. Kartina qalay? Zo'r chiqdimi? Undan senga biror foyda tegishiga umiding bormi? Jonni bosh qimirlatdi. Kartina juda zo'r. Yana shuhrat cho'qqisiga ko'tarilishim ehtimoldan uzoq emas. Agar akademiya mukofotiga sazovor bo'lib, buning ustiga sal aqlimni yig'ib olganimda bormi? Qo'shiq aytmasam ham bo'laverardi. Unda sen bilan bolalarimga ham ko'proq pul tekkan bo'lardi. Qayoqda bizga ko'proq tegadi, dedi Jinni. Uning siz ham. Keyin men qizchalarim bilan tez-tez ko'rishib turmoqchiman, dedi Jonni. Sal o'zimni ham tiyib olsam degandim. Har juma kuni tushlikka kelib tursam, nima deysan? Qasam ichib aytamanki, biror marta ham kech qoldirmayman. Qanchalik uzoqda bo'lmayin, qanchalik band bo'lmayin, har safar kelaman. Imkoniyat bo'lganda shanba va yakshanba kunlarini qizchalarim bilan o'tkazishga harakat qilaman yoki ta'tilga chiqishganda o'zim bilan olib ketaman. Jinni uning ko'kragiga kuldonni qo'ydi. Men qarshi emasman, dedi Jinni. Sen qizlarimning otasi bo'lib qolishing uchun ham turmushga chiqmadim. Darvoqa, bilasanmi, kim qo'ng'iroq qildi? Jonni bunaqa topishmoq o'yinni jinidan ham yomon ko'rardi. Kim? So'radi u. Hech bo'lmasa odob yuzasidan ham kim qo'ng'iroq qilganini o'ylab topishga urinib ko'rsang bo'lardi, dedi Jinni. U esa jim turardi. Sening cho'qintirgan otang qo'ng'iroq qildi.
Jonni astoydil hayratlandi. Ana xolos. Axir u hech kim bilan telefonda gaplashmasdi-ku. Xo'sh, nima dedi? Senga yordam berishimni, qo'llab-quvvatlashimni iltimos qildi. Sen bundan ham kattaroq yutuqlarga erishishing mumkinligini, omading yurisha boshlaganini, faqat yaqinlaringdan biror kishi senga ishonishi zarurligini aytdi. Bu gaplarga mening qanaqa daxlim bor dedim. Daxling borligi shundaki, u ikki bolangning otasi dedi u. Juda ham ajoyib otaxon ekan. Nega endi u haqda har xil bo'lmag'ur narsalarni yozishyapti? Oshxonada telefon jiringladi. Jinni chiqdi. U mehmonxonaga ajablanib qaytib kirdi. Jonni, seni so'rashyapti, dedi. Tom Hagen zarur ishi bormish. Jonni oshxonaga kirib trubkani oldi. Qulog'im senda, Tom. Tom Hagen og'ir bosiq ovoz bilan gapira boshladi. Jonni, cho'qintirgan ota sen bilan uchrashishim kerakligini aytdi. Filmni suratga olish tugadi. Endi kelajak haqida ham o'ylab ko'rsak, yomon bo'lmasdi, dedi. Ertalab Grace bilan uchishimni aytdi. Meni Los-Anjelesda kutib ola olasanmi? Nyu-Yorkdan soat 11:30 da uchaman. Albatta kutib olaman, dedi Jonni. O'zing mashinadan chiqma, dedi Hagen. Meni kutib olib, oldinga olib borishi uchun birontasini jo'nat. Nima desang shu? Jonni mehmonxonaga qaytib kirib, yana divanga cho'zildi. Qattiq charchaganidan ko'zlari yumila boshladi. Balki yotib qolarsan? Hozir kech bo'lib qoldi. Qayoqqa ham borasan? Ertalab qizlar bilan nonushta qilasan. Butun bir uyda bir o'zing yolg'iz qanday yashayapsan? Umuman tasavvur qila olmayman. Nahotki zerikmasang. Uyda deyarli bo'lmayman-da, dedi Jonni. Jinni kuldi. Demak, mutlaqo o'zgarmabsan. U bir daqiqa o'ylanib qoldi. Nima qilay? Bo'sh xonaga joy solib beraymi? Sening xonangda yotsam bo'lmaydimi? So'radi Jonni. Jinnining birdan jahli chiqdi. Yo'q. Ertalab Jonni kech uyg'ondi. Tortib qo'yilgan pardaga quyosh nuri tushib turardi. Bu xonaga soat 12 dan oldin nur tushmasdi. Hoy Jinni, menga nonushta berasanmi? Baqirdi u. Hozir, bir minut sabr qil. Uzoqdan Jinnining ovozi eshitildi. Haqiqatan ham u bir minut ichida nonushta olib keldi. Hamma narsani oldindan tayyorlab qo'ygan bo'lsa kerak. Jonni birinchi sigaretani chekib tugatmagan ham ediki, eshik ochilib, qizchalari g'ildirakli aravachani surib kirishdi. Qizchalar shu qadar ko'hlik ediki, Jonnining yuragi jig'illab ketdi. Ularning toza qilib yuvilgan yuzlari lovullab turar. Chaqnoq ko'zlarida qiziqish va toqatsizlik bor edi. Qizchalarga otasi bilan uchrashishdan oldin yaxshilab oro berilgan edi. Uzun sochlari mayda qilib o'rilgan, chiroyli ko'ylakchalarining tugmalari qadalgan, oyoqlarga laklangan oq tufli kiyishgan edi. Jonni sigareta qoldig'ini o'chirishini kuzatisharkan, quchog'ini keng ochib, ularni chaqirishini kutib, nonushtali stolcha yonida turib qoldilar. Ikkalasi ham otasi bag'riga teng tashlanishdi. Qizchalar muattar hid taralib turgan nozik yuzlarini otasining yuziga bosishdi. U erkalab soqolini qizchalarning betiga surtdi. Qizchalar chinqirib yuborishdi. Eshik oldida Virginiya ko'rindi va Jonni bemalol o'tirib nonushta qila olishi uchun stolchani divan yoniga surib keldi. O'zi krovat chekkasiga o'tirib, Jonniga qahva qo'yib, qovurilgan nonga yog' surkab berdi. Qizchalar otasining ro'parasidagi kushetkaga o'tirib olishib, paxmayib ketgan sochlarini tekislashar, o'zlariga oro berishardi. Qizlar katta bo'lib qolishgandi. Ular bilan endi yostiq otishib yoki gilamda yumalab o'ynash mumkin emasdi. Eh, jinursin, o'yladi Jonni. Ertaga yoq ulg'ayishib, orqasidan Gollivud bezorilari soyadek ergashib yuradigan bo'lib qolishadi. Jonni qizlarini qanchalik yaxshi ko'rishini faqat Jinni va ba'zi bir yaqin do'stlarigina bilishardi. U xotini bilan ajrashib, uydan chiqib ketayotganda shu qizchalarini deb haddan ortiqcha qiynalgan, yuragi ezilib qon bo'lgandi. O'shanda Jonni faqat bir narsani, o'zining otalik huquqini qattiq turib himoya qilgandi.
Har tomonlama puxta o'ylab, hamma narsani taroziga solib ko'rib, u Jinniga erga tegsa qattiq norozi bo'lishini aytdi. U xotinini bo'lg'usi eridan emas, aksincha qizchalarini o'gay otasidan rashk qilardi. Jinniga nafaqa ajratar ekan, uning erga tegmaslikdan manfaatdor bo'lishi uchun harakat qildi. Albatta, Jinni jazmanlar topib olishi mumkin, faqat ularni uyiga olib kelmasa bo'lgani. Darvoqa, bu borada ham Jonni unga to'la ishonardi. Ishqiy masalalarda u o'ta tortinchoq va mutaassib edi. Jinnining mashhur eridan keladigan pul va boyliklarga ko'z tikib, uning orqasidan soyadek yugurgan Gollivudlik oshiqlar barmoqlarini tishlab qolaverdilar. "Tezroq kiyin," dedi Jinni. "Tom yetib keladigan payt bo'lib qoldi." Jonni qizchalarini xonadan chiqarib yubordi. "Hozir kiyinaman," dedi Jonni. "Darvoqa, eshitdingmi, Jinni? Men xotinim bilan ajrashyapman. Yana erkin qush bo'lib qolaman." Jinni kiyinayotgan Jonniga qararkan, "Rojdestvoga bor yo'g'i 2 hafta qoldi," dedi. "Tayyorgarlik ko'rayotganda seni hisobga olaymi yo'qmi?" "Albatta hisobga olasan-da," dedi Jonni. "Arafani ham, Rojdestvoni ham sizlar bilan birga bayram qilaman." Uning yangi yilni birga kutib olish to'g'risida og'iz ochmagani tasodifiy emasdi. Yangi yil arafasida Jonni tun bo'yi ulfatlari bilan birga bo'lar. Vaqti-vaqti bilan u ana shunday ziyofatlarni sog'inib qolar. Bunday joylarga xotinini olib bormas edi. Bundan uning vijdoni ham azoblanmasdi. Jinni unga pidjagini uzatdi. Pidjakka yopishib qolgan parni olib tashladi. Uni butun oila a'zolari darvoza oldida turgan mashinagacha kuzatib chiqishdi. Qizchalar ikki yonida qo'llaridan ushlab olishdi. Onasi esa sal oldinroqda borardi. Jonni juda xursand edi. Uni hozir ko'rgan odamning bahri dili ochilardi. Mashina oldida u qizchalarni navbat bilan qo'ltig'idan olib, irg'itib yerga tushirar ekan, o'pib qo'ydi. Keyin sobiq xotini bilan ham o'pib xayrlashdi-da, mashinaga o'tirdi. U xayrlashish onlarining uzoqqa cho'zilishini yoqtirmasdi. Jonnining yordamchisi va reklama bo'yicha agent hamma topshiriqlarni u aytgandan ham ziyoda qilib bajarishgan edi. Jonni uyga yaqinlashib kelganda uni prokatga olingan mashina shofyori kutib turardi. Mashinada reklama bo'yicha agent va yaqin kishilardan biri o'tirardi. Jonni mashinasini bir chetga qo'ydida chaqqonlik bilan ularning mashinasiga o'tirdi. Bir daqiqadan keyin ular aeroport yo'lida uchib borishardi. Hegenni yordamchi kutib oladigan, Jonni mashinada kutib turadigan bo'ldi. Bir necha minutdan keyin Tom uning yoniga o'tirib, qo'lini qisdi va hammasi Jonnining uyi tomon yo'l olishdi. Nihoyat Jonni Tom bilan mehmonxonada yolg'iz qolishdi. Ular o'lganining kunidan noiloj birga o'tirishardi. Jonni Tomni Don Corleone'ning to'yi arafasida bo'lib o'tgan qora kunlardan beri kechirmas edi. O'shanda Jonni Donning g'azabiga giriftor bo'lib, qancha urinmasin, uning oldiga kira olmagan. Tom Hagen o'rtada paxsa devor bo'lib turib olgan edi. Hagen esa o'zini oqlashga urinib ham ko'rmadi. Buning uddasidan chiqa olmasdi ham. Odamlar biror ish bilan Donning oldiga kirishmoqchi bo'lishsa, u yashin qaytargich vazifasini o'tashi kerak edi. Lekin Dondan xafa bo'lishga jur'at qilolmagan odamlar Kantigloridan xafa bo'lishardi. Cho'qintirgan ota meni ba'zi bir narsalarda senga yordam bergani jo'natdi, dedi Hegin. Bu ishni Rojdestvogacha tugatishni xohlardim. Jonni Fontayn yelkasini qisdi. Nima desam ekan? Kartina suratga olinib bo'ldi. Rejissyor yaxshi odam ekan. Har holda men bilan yaxshi muomalada bo'ldi. Men suratga tushgan lavhalar shu darajada muhimki, hatto Vols bu lavhalarni, demak, ularga qo'shib meni ham dafn etmoqchi bo'lsa-da, uddasidan chiqa olmaydi. 10 million dollarga tushgan filmni kim ham chiqitga chiqarib tashlardi? Demak, endi hamma narsa film ekranlarga chiqqanda tanqidchilar qanday fikr bildirishlariga bog'liq. Hegin ehtiyotkorlik bilan so'radi. Xo'p, anavi akademiya beradigan mukofot haqiqatan ham aktyorlar taqdirida katta ahamiyat kasb etadigan mukofotmi yoki amalda hech qanday ahamiyatga ega bo'lmagan oddiy reklama o'yinchog'imi? U xato qilganini sezib qoldi va darrov uni tuzatishga kirishdi. Albatta, shuhratni hisobga olmaganda.
hamma shuhrat qozongisi keladi. Jonni Fontayn kulimsirab qo'ydi. Cho'qintirgan otadan va sendan tashqari. Yo'q, Tom. U shunchaki o'yinchoq emas. Akademiya mukofotiga sazovor bo'lgan artist kamida 10 yillik muvaffaqiyat bilan oldindan ta'min etilgan deyaver. U eng yaxshi rollarni tanlab olish imkoniyatiga ega bo'ladi. U ishtirok etgan kartinalarga tomoshabin top-top bo'lib keladi. Albatta, mukofotning o'zi hech narsa emas, lekin kinoaktyor hayotida eng muhim voqea. Umuman, bu mukofotni menga berishadi deb o'ylayman. Mashhur artist bo'lganim uchun emas. Birinchidan, meni qo'shiqchi sifatida hamma taniydi. Ikkinchidan, rolning o'zi juda zo'r. Buning ustiga men ham yomon o'ynamadim shekilli. Tom Hagen bosh chayqadi. Cho'qintirgan ota esa bugungi kunda sening mukofot olishingga umid yo'q deyapti. Jonni Fontayn birdan qizishib ketdi. Nimalar deb valdirayotganingni bilasanmi o'zing? Hali lenta montaj qilingani yo'q. Buning ustiga Donning kino biznesga aloqasi yo'q. 3000 mil masofada nahotki mana shu ahmoqona gapni aytish uchun kelgan bo'lsang. U jahli chiqqanidan va alam qilganidan yig'lab yuboray dedi. Jonni, sening kinoga oid ishlaring men uchun qorong'i o'rmonday bir gap, dedi Hegin uni yupatmoqchi bo'lib. Men bor yo'g'i Donning chopari ekanligimni unutma. Lekin sening hozirgi ahvolingni Don ikkimiz bir necha marta har tomonlama muhokama qilib chiqdik. Don sendan, sening kelajagingdan tashvishlanyapti. U hozircha senga yordam berib turish zarur deb hisoblab, bu boradagi muammolarni bir yo'la hal qilmoqchi. Mening bu yerga kelishimdan maqsad sening ishlaring bundan keyin silliq borishi uchun chora-tadbirlar ko'rishdan iborat. Lekin buning uchun sen aql hushingni yig'ib olishing kerak. Jonni, o'zingga faqat qo'shiqchi va aktyor sifatida qarashni bas qil endi. Kattaroq ishlar bilan shug'ullanadigan vaqt keldi. Jonni Fontayn kulib o'ziga viski qo'ydi. Agar Oskar mukofotini berishmasa, mening kuchim taxminan qizchalarimning bilak kuchi bilan teng bo'lib qolaveradi. Ovozimni yo'qotdim. Agar ovozim tiklanganda edi, biron narsaga urinib ko'rish mumkin edi. Bu ahvolda esa la'nati. Oskar menga tegmasligini cho'qintirgan ota qayoqdan bila qoldi ekan? Yo'q. Bilsa kerak. U hali biron marta xato qilmagan. Hegin sigareta tutashtirdi. Bizda sening nomzodingni qo'llash uchun Jack Walls kinostudiya fondidan sariq chaqa ham ajratmasligi to'g'risida ma'lumotlar bor. Bu ham yetmagandek, u ovoz berishda qatnashadigan har bir odamni seni mukofotlanganlar orasida ko'rishga ko'zi yo'qligi to'g'risida ogohlantirib qo'yibdi. Reklama va boshqa maqsadlar uchun ajratiladigan mablag'ni qisib qo'yganligi tufayli ham sen bir chekkada qolib ketishing mumkin. Ayni paytda u hamma vositalar bilan raqiblaringdan biri imkoni boricha ko'proq ovoz olishiga harakat qiladi. U o'ylab o'tirmasdan kerakli odamlarning hammasini, birini amal bilan, ikkinchisini pul bilan, boshqasini qizlar bilan sotib oladi. Jack Walls hamma vositalarni ishga solgan. Ayni paytda u aql-idrok bilan imkoni boricha kartinaga zarar yetmaydigan qilib ish tutadi. Jonni Fontayn yelkalarini ko'tardi. U yana stakanga viski qo'ydi-da, shart ko'tarib yubordi. Shu gaplar rost bo'lsa, meni kunim bitdi deyaver, dedi Jonni. U o'rnidan turib, xonada u yoqdan bu yoqqa yurdi. Keyin Heyning ro'parasiga kelib o'tirdi. Bilasanmi, taqdir taqozosi bilan ko'p vaqtgacha omadim yurishib, ishim o'ngidan kelib yurdim. Lekin Jinni bilan ajralishganimdan keyin ishim birin-ketin chappasidan ketaverdi. Avval ovozdan ayrildim. Plastinkalarimga bo'lgan talab kamayib ketdi. Kinoga taklif qilishmay qo'ydi. Cho'qintirgan ota ham mendan yuz o'girdi. Qo'ng'iroq qilsam trubkani olmaydi. Nyu-Yorkka uchib borsam qabul qilmaydi. Har safar o'rtamizda sen paydo bo'lasan. Gerchi sen uning ko'rsatmalariga binoan ish tutayotganingni bilsam ham qattiq jahlim chiqardi. Axir uning o'ziga achchiq qila olmaysan-da. Bu daqiqada Hegin o'rtadagi sovuqlikni unutdi.
Bekorga podadan oldin chang chiqaryapsan, dedi u. Don Wolfsning hiyla naranglarini fosh qila olishini aytdi. Mukofotni sen olishing ham deyarli aniq, lekin bu sening muammolaringni to'la hal eta olmaydi, dedi Don. U senda prodyuser bo'lish, kartinalar ishlab chiqarishni yo'lga qo'yish, bu ishni boshidan oxirgacha qo'lga olish uchun aql-idrok, mahorat yetishadimi, shuni bilmoqchi. Qiziq, qanday qilib Don menga Oscar mukofotini olib bermoqchi? Ishonqiramay so'radi Jonni. Nega endi sen bu Wolfsning qo'lidan kelishiga osongina ishona qolding-ku, cho'qintirgan otangga ishonmaysan? Dedi keskin Hegin. Har ikimizning oldimizda bu masalani hal etish vazifasi turarkan, buning uchun sening ishonching zarur ekan. Senga bir gapni aytib bera qolay. Gap shundaki, cho'qintirgan otang Jack Wolfsga qaraganda muhim sohalarda behad katta imkoniyatlarga ega. U senga mukofot berilishiga qanday erishmoqchi ekanligini bilmoqchimisan? Kino sanoati kasaba uyushmalarining hammasi. Demak, mukofot beradiganlarning hammasi yoki deyarli hammasi uning to'g'rirog'i unga bog'liq bo'lgan kishilarning qo'lida. Albatta, sen o'zing ham mukofotga loyiq bo'lishing, boshqalar bilan raqobatlasha olishing kerak. Lekin menga ishonaver. Cho'qintirgan otang senga mukofotni olib berishga qudrat yetadi. Agar u bu ishga qo'l urmasa, mukofotni yetti uxlab tushingda ham ko'ra olmaysan. Men ishondim ham deylik, dedi Jonni. Prodyuser bo'lish uchun ishonchim, qobiliyatim yetadi ham deylik. Lekin baribir bu ishlarga menda pul yo'q. Bironta ham bank menga pul bermaydi. Film yaratish uchun millionlab pul kerak bo'ladi. Oscarni olishing bilan ishga kirish. Dastlabiga 3ta kartina chiqarasan. 3tadan 5tagacha kartina yaratishni mo'ljallab, eng yaxshi operatorlarni, eng yaxshi aktyorlarni, umuman shu sohadagi eng yaxshi kishilarni yolla, dedi Hegin quruqqina qilib. Aqling joydami? Dedi Jonni. Bunga qancha pul ketishini bilasanmi? 20 million pul kerak bo'lganda, dedi Hegin. Menga qo'ng'iroq qil. Shu yerda, Kaliforniyada qaysi bank seni mablag' bilan ta'minlashini aytaman. Mutlaqo tashvishlanma. Kino ishlab chiqaradigan korxonalarga hamma banklar pul beradi. Qabul qilingan umumiy tartibga ko'ra qarz berishlarini iltimos qilasan. Ishonchli dalillar tavsiya qilasan. Qisqasi, odatdagidek ish yuzasidan bo'ladigan bitim tuzasan. Sening takliflaringni albatta qabul qilishadi. Faqat oldin men bilan uchrashib, hisob-kitoblaringni ko'rsatasan. Rejalaringni bayon qilasan. Qalay, ma'qulmi? Jonni ancha jim turdi. Nihoyat sekin so'radi. Shartlari qanaqa bo'ladi? Hegin kulib qo'ydi. Senga beriladigan 20 million qarz evaziga biror xizmat qilish kerak bo'ladimi degan ma'noda so'rayapsan-da, a? Bo'lmasam-chi? U biroz jim qoldi. Lekin Jonni bu sukutga hech qanday munosabat bildirmadi. Bu xizmat Donning iltimosiga ko'ra sen unga ko'rsatishing mumkin bo'lgan xizmatlardan og'ir emas. Lekin sen aytayotgan xizmat jiddiyroq bo'lsa, shaxsan Donning o'zi iltimos qilish kerak. Ya'ni sening yoki Sonyaning ko'rsatmalari o'ringa o'tmaydi. Hegin undan bunday fikr chiqishini kutmagandi. Har holda Fontaine'ning ancha-muncha narsalarga aqli yetarkan, yelkasida kallasi bor ekan, ehtiyotkorlik bilan ish tutish va cho'qintirilgan o'g'ilga muhabbat tufayli ham Don unga hech qachon xavfli ishlarni buyurmasligini, Sonya esa talab qilishi mumkinligini tushundi. Bu masalada tashvishlanmasang ham bo'ladi, dedi Hegin. Sonya ikkalamiz agar oshkor bo'lib qolsa, shubhaga qo'yadigan ishlarga seni jalb etmaslik yuzasidan qattiq ko'rsatma olganmiz. Don o'zi esa hech qachon bunday ishga yo'l qo'ymaydi. Bu yerda gap u iltimos qilib ulgurmasdanoq sen o'zing ixtiyoriy tarzda ado etadigan xizmatlar to'g'risida bormoqda. Xo'sh, qalay, ma'qulmi? Jonni kuldi. Ma'qul. Yana bir gap. Don senga ishonadi, dedi Hegin. Seni uddaburon, qo'lidan ish keladigan odam deb hisoblaydi. Sen tufayli bank ham ancha-muncha foyda ko'rishiga ishonadi. Demak, Donning o'zi ham ancha-muncha pul ishlab oladi. Bu borada Donning o'z hisob-kitoblari bor. Buni unutma.
pulni behuda sarf qilma. Garchi sen uning suyukli cho'qintirgan o'g'li bo'lsang-da, 20 million xazlakan pul emas. Buncha pulni topish uchun Don ancha bosh qotirishga majbur bo'ladi. U tashvishlanmasa ham bo'ladi, dedi Johnny. Jack Waltzga o'xshagan kimsalar kino olami daholari qatorida yurganda biz ham Donni xijolat qilib qo'ymasmiz. Cho'qintirgan otang ham shunday deb o'ylayapti, dedi Hegin. Endi odamlaringga aytsang, meni aeroportga yetkazib qo'yishsa. Aytadigan gaplarning hammasini aytdim. Shartnoma tuzadigan payt kelganda men ishtirok etmayman. Yuristlar yolla. Agar e'tiroz bildirmasang, hujjatlarni imzolashdan oldin menga bir ko'rsatib qo'y. Darvoqa, kasaba uyushmalari bilan hech qanaqa anglashilmovchilikka duch kelmaysan. Bu har bir kartinaga sarflanadigan mablag'ni bir muncha kamaytiradi. Bu moddani xarajatlar paytida hisobga olmasang ham bo'ladi. Tushundim, dedi Johnny. Aeroportga seni o'zim yetkazib qo'yaman. Cho'qintirgan otaga rahmat aytib qo'y. O'zim qo'ng'iroq qilib minnatdorchilik bildirishim mumkin edi. Biroq u trubkani olmayapti. Darvoqa, buning sababini sen bilmaysanmi? Hegin yelka qisdi. U deyarli telefondan foydalanmaydi. Ovozini yozib olishlaridan cho'chiydi. Shunchaki gap bo'lsa ham telefonda butunlay boshqacha ma'no beradigan qilib o'zgartirib yuborishlari mumkin. Telefonni olmasligining sababi shu bo'lsa kerak deb o'ylayman. Don har doim yakkayu yagona bir narsadan, ma'murlar ertami kechmi unga qarshi biror bir jinoiy ish to'qib chiqarishlaridan xavfsiraydi. Shuning uchun ham ehtiyot bo'lishga harakat qiladi. Ular mashinaga o'tirib aeroportga jo'nashdi. Hegen shu paytgacha Fontaine'ni mensimasdan kelganligi, u esa e'tiborga loyiq odam ekanligi to'g'risida o'ylab bordi. Har qanday narsani darrov ilg'ab oladi. Masalan, mana, Hegenni aeroportga o'zi olib ketayotganligini olib ko'raylik. Arzimagan iltifot. Ko'zga ko'rinmaydigan bunday mayda-chuydalarga Don bekorga alohida e'tibor bermasdi. Endi Johnny'ning oldida yana bir imtihondan, farosat imtihonidan o'tish vazifasi turardi. U Donning xizmatini qilishi kerak. Lekin u bugungi shartnomaning muhim shartlaridan biri to'g'risida og'iz ochmaganiday, qanaqa xizmat ekanligi to'g'risida Don ham og'iz ochmadi. Qiziq. Bu shart nimadan iborat ekanligini boshqa birovning yordamisiz anglab olishga Johnny Fontaine'ning farosati yetarmikin? Samolyotga yo'lovchilar chiqarilgunga qadar birga bo'lish to'g'risidagi taklifni Hegin qat'iy rad etdi. Aeroportga kiraverishda Hegenni tushirib qo'ygan Johnny orqaga Jinnining uyiga qaytdi. 2 hafta imkoni bo'lsa, 1 oy uning uyida qolsa yomon bo'lmasdi. Har kuni qizchalari bilan sayr qilib kelardi. Do'stlardan ba'zi birlarini mehmonga chaqirardi. Sal o'ziga ham qaragan, spirtli ichimliklar ichmagan, chekmagan bo'lardi. Shunda ehtimol ovozi ham o'rniga tushib qolarmidi. Ovozi chiqib qolsa, buning ustiga Don Corleone moliyaviy jihatdan qo'llab tursa, u oyoqqa turib olgan bo'lardi. Bu kuch qudrat uning tovush naychalarini sog'lomligiga va qo'shiq shunavandalarining unga nisbatan xayrixohligiga bog'liq bo'lmaydi. Pul va hukmronlik orziqib kutilgan, o'ziga xos bo'lgan hukmronlik. Uning kuch qudrati ana shunga asoslangan bo'ladi. Uning kelishiga mehmonxonani supurib, sidirib, tartibga keltirib qo'yishgandi. Bu hatto bir tom ostida bo'lishsa ham Jinni bilan alohida-alohida yashashga to'g'ri kelishining ifodasi edi. Jinni qahva va pechenye keltirib, xonaning mehmonxona vazifasini o'taydigan qismidagi uzun stolga qo'ydi. Johnny unga tafsilotlarga berilmasdan bir necha kartina yaratish uchun qarz olishga Hegin yordam bermoqchi bo'layotganligini aytdi. Bu yangilik Jinnini hayajonga soldi. Demak, u yana katta odam bo'lib ketadi. Jinni Don Corleone'ning hamma narsaga qo'li yetishiga shubha qilmasdi. Lekin Hegenning Nyu-Yorkka safar qilishidan voqeaning bunchalik ahamiyatga ega ekanligini xayoliga ham keltirmagandi. Hegen bundan tashqari unga adliyaviy jihatdan bir qator maslahatlar ham berganligini qo'shib qo'ydi. Qahvadan keyin u butun oqshom ishlashini, kerakli odamlarga qo'ng'iroq qilishini, harakat rejalari tuzishini aytdi. Ishlab topadigan mablag'imning yarmini qizchalarimga beraman,
dedi u. Jenni bu mehribonchilikka nisbatan minnatdor bo'lib kuldi va xonadan chiqarkan uni o'pib qo'ydi. Yozuv stoli ustidagi shisha qutichaga u yaxshi ko'radigan harflar yozilgan sigaretalar, namlagichli portsigar, yo'g'on va xuddi qalam singari ingichka Kuba sigaralari solib qo'yilgandi. Jonni stolga qulayroq o'tirib oldida qo'ng'iroq qilishga kirishdi. Miyasida fikrlar g'ujg'on o'ynardi. Dastlab u yangi yozgan romani shov-shuvga sabab bo'lgan va endigina suratga olib bo'lingan filmga asos bo'lgan yozuvchiga qo'ng'iroq qildi. Yozuvchi u bilan tengdosh, shuhrat qozonguncha og'ir, murakkab yo'lni bosib o'tgan, lekin hozir adabiy davralarda dong taratgan odam edi. U Gollivudga ham ana shunday shon-shuhrat qozonish maqsadida kelgandi. Lekin ko'p mualliflarga o'xshab, bu yerda oyoq ostida qolgan axlatdan boshqa narsa emasligiga tez oradayoq ishonch hosil qildi. Kunlarning birida shahar ma'murlari tomonidan uyushtirilgan ziyofatda Jonni uning haqoratlanganligining guvohi bo'lgan edi. Anchagina mashhur, sinasi baland kino go'zallaridan biri o'sha oqshom, o'sha tunda ham yozuvchining ko'nglini olishga va'da bergandi. Biroq chaqchaqlashib o'tirishgan paytda komik rollar ijro etadigan qamishday ozg'in artist barmog'i bilan imlab chaqirgach, bu go'zal mashhur yozuvchini tashlab ketib olgandi. Ana shunda Gollivuddagi martabalar jadvalida kim qanday o'rinda turish haqida yozuvchi aniq tasavvurga ega bo'lgandi. U butun dunyo shov-shuvga sabab bo'lgan kitob yozsa nima bo'pti? Kino go'zali esa hech ikkilanib o'tirmasdan kino olami bilan aloqasi bo'lgan xunuk, badbashara bir maxluqni undan ustun qo'ydi. Jonni Fontayn hozir Nyu-Yorkka ana shu yozuvchiga go'yo xuddi unga mo'ljallab yozilgan ajoyib rol uchun minnatdorchilik bildirmoqchi bo'lib qo'ng'iroq qilgandi. Jonni uni ko'klarga ko'tarib maqtarkan bulbuli go'yo bo'lib ketdi. Keyin u go'yo tasodifan esiga tushib qolganda yozuvchining yangi yozayotgan romani qay holatdaligi va nima haqida ekanligini so'rab qoldi. Yozuvchi romanning eng qiziqarli boblaridan birini batafsil hikoya qilib berguncha sigara tutashtirdi va qulay payt boylab. Yaxshi narsaga o'xshaydi. Tugatganingizda o'qib ko'rsam bo'larkan. Balki biror nusxa jo'natarsiz. Agar ma'qul bo'lsa, Vols taklif qilgan shartlardan yaxshiroq shart bilan qabul qilishim mumkin, dedi. Yozuvchi bu taklifni darhol qabul qila qolganidan Jonni nishonga aniq urganini tushundi. Jack Vols bu odamni aldab, kitoblari uchun arzimagan haq to'lab kelardi. U bayramlar o'tishi bilanoq Nyu-Yorkda bo'lishini aytdi. Ular birga ovqatlanishga kelishib oldilar. Keyin Jonni Fontayn kuni kecha suratga olib tugallangan filmni ekranlashtirgan rejissyorga va operatorga qo'ng'iroq qildi. Boshqalarga aytmaslik sharti bilan har ikkalasiga bir narsani, Vols uning kinoda suratga tushishiga qarshi bo'lganligini bilishini, bu borada unga yordam berganliklari va yaxshi munosabatlari uchun behad minnatdor ekanligini, bugundan boshlab ulardan qarzdorligini, xohlagan paytlarda murojaat qilishlari mumkinligini aytdi. So'ngra Jack Vollsga qo'ng'iroq qildi. Filmdagi ajoyib rolni o'ynashga imkoniyat yaratib berganligi uchun minnatdorchilik bildirdi. Yana birga ishlashsa mamnun bo'lishini aytdi. Vollsni tashvishga solish, Vollsning yuragiga g'ulg'ula solish maqsadida atayin shunday qildi. Shu kungacha u munofiqlik, ikkiyuzlamachilik qilmagandi. Bir necha kundan keyin Vols Jonni amalga oshirayotgan ishlardan xabardor bo'ladi va bunday makkorlikdan keyin dovdirab qoladi. Jonni Fontayn esa xuddi shunga erishmoqchi. Endi sobiq xotini Nuri Didasi bo'lgan qizchalar uxlab, xonaga sukunat cho'kkach, Jonni nihoyat orqaga, xotini va qizchalarini tashlab ketgan kunlariga qayrilib qarashga jur'at etdi. U ansambl bilan mamlakat bo'ylab qo'shig'ini aytib yurgandi. So'ngra radio va keyinroq kinokonsertlarda chiqadigan bo'ldi va nihoyat ekran yulduziga aylandi. Ana shu yillar mobaynida xohlaganidek yashadi. Ko'ngliga siqqan ishni qildi. Xotinlar bilan oson til topishardi. Lekin uyi, oilasi Jonni uchun mustahkam tayanch bo'lib keldi. Biroq aktrisa Margo Eshtonga duch keldi-yu, aqli hushini yo'qotib qo'ydi. Jonni unga uylanib oldi. Keyinchalik ishi-yu martabasi ham, ovozi-yu oilasi ham unutildi. Bu hol bor narsasidan mahrum bo'lib, ikki qo'li bir tepa bo'lib qolguncha davom etdi.
Nihoyat boshi borib taq etib devorga tekkandan keyin kinodan ish berishmay, qo'shiq ayta olmay qolib, keyingi xotini xiyonat qilib ketgach, kunlardan birida kechqurun yakkayu yolg'iz qolib zerikkanidan keyin bir necha kunga Jenni va qizchalarining oldiga keldi. Aslida u birinchi xotiniga bosh egib kelgandi. O'sha kuni u plastinkaga yozib olingan qo'shiqlardan birini qo'yib eshitdi. Ovozi juda yomon edi. Jonni yozuv paytida atay qilgan deb rejissyorni aybladi. Asta-sekin u o'zining asl ovozini eshitayotganligiga ishonch hosil qilgach, plastinkani yerga urib sindirdi va konsertlarini bekor qildi. Konni Corleone'ning to'yida Nino bilan birga qo'shiq aytganini hisobga olmasa, o'shandan buyon biron marta ham notaga tusha olmaganidan qattiq xijolat bo'ldi. Jenni uning boshiga tushgan balo-qazolar to'g'risidagi xabarni qanday qiyofada kutib olganligini hali unutgani yo'q. Jennining yuzidagi bu ifoda bir daqiqagina ko'rindi, lekin uni bir umr eslab qolish uchun ana shu daqiqa yetarli edi. Bu g'olibona va qahrli tantana ifodasi edi. Bu ifoda faqat bir narsani, o'tgan yillar mobaynida Jennining qalbida unga nisbatan nafrat va adovat yashirinib kelganligining belgisi edi. U darhol o'zini qo'lga oldi va xushmuomalalik bilan hamdardlik bildirdi. Jonni uning so'zlarini yurakdan qabul qilayotganday bo'lib ko'rindi. Oradan 2-3 kun o'tgach, uzoq yillar boshqalarga nisbatan qadrdonroq bo'lib qolgan 3 ayol bilan uchrashdi. U bu ayollar bilan do'stona aloqalarni saqlab qolgandi. Gohi-gohida ulardan birinikida tunab qolar, bu ularning yaxshi do'st bo'lib qolganlariga xalaqit bermasdi. Jonni ularga qo'lidan kelgan yordamini berar, sovg'alar hadya etar, ishga joylashtirib qo'yardi. Agar Jonni ularga qilgan yaxshiliklarini pulga chaqadigan bo'lsa, yuzlab ming dollarni tashkil etgan bo'lardi. U bu ayollarning yuzida ham endi ana shunday oniy qahrli tantana ifodasini ko'rdi. Jonni ularni kechirdi. Bularning hammasi guldan gulga uchib yurgan kapalak singari ayollar o'rtasida qo'lma-qo'l bo'lib yurgan o'sha erkin kunlar uchun olinayotgan intiqom ekanligini u yaxshi bilardi. O'shandan beri beqarorligi uchun o'zini gunohkor deb hisoblamasdi. Jennini nochor ahvolda tashlab ketganligi, otalik huquqini qattiq turib himoya qilgani holda Jenni bilan yarashishni xayoliga ham keltirmaganligi va buni undan yashirmaganligi uchun o'zini mutlaqo gunohkor deb his etmagandi. U boshiga tushgan balo-qazolardan faqat shu his tuyg'unigina, xotinlarga yetkazgan ozor uchun beparvolikligini o'zi bilan olib qoldi. U charchadi. Yotadigan vaqt bo'lgandi. Lekin uning miyasiga o'rnashib qolgan bir lavha, Nino Valenti bilan birga kuylagani xayolidan nariga ketmadi. To'satdan u Don Corleone'ga yoqadigan bir narsani topganday bo'ldi. Trubkani olib, Nyu-York bilan bog'lashni iltimos qildi. Avval Sonya Corleone'ga qo'ng'iroq qildi. Nino Valentining telefonini yozib oldi. So'ngra Ninoga qo'ng'iroq qildi. Ovoziga qaraganda Nino har doimgidek shirakayf edi. Ikkinchi yo'l tugadi. Mario Puzo, cho'qintirgan ota yoki mafiya sardori. Roman, 7-chi kasseta, 1-chi yo'l. Quloq sol Nino. Los-Anjelesga ko'chib kel desam, bu taklifga nima deb javob bergan bo'larding? So'radi Jonni. Men bilan birga ishlaysan. Senga o'xshagan ishonchli odam juda kerak bo'lyapti. Nino odatiga ko'ra hazilkashlik qildi. Nima desam ekan, Jonni? Yuk mashinasidagi ishim top-toza. Yo'l-yo'lakay mashinamga lobar ayollar tez-tez chiqib turishadi. Yo'ldan chetga chiqib ular bilan xohlagancha ko'ngil xushlik qilishim mumkin. Buning ustiga haftasiga 150 cho'ntagimga tushib turibdi. Xo'sh, sen nimalar bilan meni og'dirib olmoqchisan? Dastlab haftasiga 500 va ko'ngil xushlik qilish uchun 2 kino yulduzini bera olaman, dedi Jonni. Qalay? Ba'zida uyga mehmonlar kelganda qo'shiq aytishga ham ruxsat beraman. Mayli, o'ylab ko'ray, dedi Nino. Biroz muddat bersang, yuristim bilan, birga ishlaydigan sherigim bilan maslahatlashib ko'rardim. Jinnilik qilma, Nino, dedi Jonni. Sen menga keraksan, tushundingmi? Ertagayoq samolyotga o'tirib, haftasiga 500 olish sharti bilan 1 yil muddatga shartnoma tuzish uchun yetib kel. Ana shunda menga qarashli sevikli jononlardan birini yo'ldan urganing uchun
seni kavuşingini torlab qo'yganimda ham cho'ntagingda bir yilga yetadigan puling bo'ladi, kelishdikmi? Oraga jimlik cho'kdi. Bu gal Nino jiddiy ovoz bilan so'radi. Hoy Jonni, hazillashayotganing yo'qmi? Yo'q, og'ayni, men jiddiy gapiryapman, dedi Jonni. Mening Nyu-Yorkdagi gumashdamga uchra. Uning idorasida senga samolyotga bilet va pul tayyorlab qo'yishadi. Men qo'ng'iroq qilib tayinlab qo'yaman. Idoraga kunduzi uchra. Xo'pmi? Men biron kishini aeroportga jo'nataman. Seni kutib olib, mening oldimga olib keladi. Oraga yana jimlik cho'kdi. Keyin Ninoning bo'g'iq ikkilangan ovozi eshitildi. Xo'p, Jonni. Unda shirakayflikdan asar ham qolmagandi. Jonni trubkani qo'yib, yotishga tayyorlana boshladi. O'sha la'nati plastinkalarni urib sindirganidan buyon uning bugungichalik kayfiyati a'lo bo'lmagandi. 13-bob. Jonni Fontayn ovoz yozib olinadigan studiya joylashgan katta zalda o'tirib, sariq daftarcha varag'ida xarajatlarini hisoblayotgandi. Eshik oldida birin-ketin musiqachilar paydo bo'lishdi. Ularning hammasi Jonnining tanishlari bo'lib, har birini yoshligidan, jazz orkestrli estradada qo'shiq ayta boshlagan paytidan beri bilardi. Yengil musiqa dunyosida ancha taniqli bo'lgan dirijor orkestr musiqachilariga notalar tarqatib, og'zaki topshiriqlar berdi. Dirijorning ismi-sharifi Eddi Nils edi. U juda band odam bo'lib, bu galgi ovoz yozib olishga iltifot ko'rsatib, Jonni bilan eski do'stligi hurmati rozi bo'lgandi. Nino Valenti Royal yonida asabiy holda klavishlarni bosib-bosib o'tirardi. Vaqti-vaqti bilan u uzun stakandagi muz solingan viskidan xo'plab qo'yardi. Biroq bu Jonnini tashvishlantirmasdi. U Nino shirakayfligida xushyorligiga qaraganda yomon kuylamasligini bilardi. Ustiga ustak, bugun undan yuksak ijrochilik mahorati ham talab qilinmasdi. Eddi Nils bu galgi yozuv uchun bir necha qadimiy italyan va sitsiliyancha xalq qo'shiqlariga kuy moslagan va Konni Karleonening to'yida Jonni Nino bilan birga kuylagan hazil laparni qayta ishlagan edi. Don xalq qo'shiqlarini yaxshi ko'rishini va Rojdestvo bayramida uning uchun ana shunday qo'shiqlar yozilgan plastinkadan yaxshiroq sovg'a bo'lmasligini Jonni bilardi. Bu yozuvni u asosan ana shu maqsadda tashkil etgan edi. Bundan tashqari ichki bir sezgi unga plastinkalar tez va albatta millionga yetib emas, lekin har holda ko'p tarqalishini aytib turardi. Yana Jonni Don Corleone undan nima kutayotganligini, u Ninoga yordam berish kerakligini, shu bilan Jonnining o'ziga ko'rsatilgan yordam uchun orani ochiq qilib olmoqchi bo'lganligini sezib qoldi. Axir Nino ham oxir-oqibatda Donga cho'qintirilgan o'g'ildi. Jonni sariq daftarchani yonida turgan yig'ma stol ustiga qo'ydi-da, o'rnidan shaxt turib Royal yoniga keldi. "Xo'sh, qalay hamshahar?" dedi u. Nino boshini ko'tarib unga qaradi va noiloj jilmaydi. Uning kayfiyati yaxshi emasligi ko'rinib turardi. Jonni engashib uning yelkasiga urib qo'ydi. "O'zingni erkin tut. Hech narsani o'ylama," dedi u. Agar bugun bor mahoratingni namoyish qilsang, Gollivudning eng mashhur, hamma havas qiladigan yulduzlardan biri bilan tanishtirib qo'yaman. Nino stakandagi viskidan bir xo'pladi. Kim u? Deya to'ng'illadi. Lessi laqablisi emasmi? Orkestr bir tekista papurriga kirishni boshladi. Jonni Fontayn diqqat bilan tingladi. Eddi Nils musiqa jo'rligini maxsus aranjirovkada ijro etdi. Keyin sinov yozuvi bo'ldi. Muzikani tinglarkan Jonni har bir so'zni qanday qilib bir qo'shiqdan ikkinchisiga o'tish zarurligini xayolida belgilab borardi. U ovozi ko'pga yetmasligini bilardi, lekin hech qisi yo'q. Qo'shiqni asosan Nino aytadi. U esa faqat ba'zi-ba'zida qo'shilib turadi. Albatta, lapar duetni istisno etganda. Duet uchun ovozni ehtiyot qilib saqlash kerak. U Ninoni qo'lidan tortib stuldan turg'izdi va birga mikrofonga yaqin kelishdi. Ninoning gapi ichiga tushib ketdi. Sarosimaga tushib qolgan Ninoning afti bujmayib ketdi. Jonni hazillashib so'radi. "Vaqtni cho'zyapsanmi, a? Ortiqcha vaqt uchun qo'shimcha haq olmoqchimisan?" "O'rganib qolganman," dedi Nino. "Qo'limda mandolina bo'lmasa qo'shiq ayta olmayman." Jonni bir daqiqa o'ylanib qoldi. "Qani,
Mana bu stakanni ushlachi. Garchi goxi-goxida Nino stakanni labiga tekizib olganligini hisobga olmasa, bu yordam berdi. Bundan qo'shiqqa zarar yetmadi. Johnny yarim ovoz bilan zo'riqmasdan kuyladi. Nino boshlar, u esa qo'shilar. Asosiy kuyni yengil bezaklar bilan bezardi. Bunaqa qo'shiq aytib qoniqmaysan. Lekin Johnny o'zining ovoz boshqarish san'atidan o'ta mamnun bo'ldi. Ha, qo'shiq aytib o'tkazgan 10 yili bekorga ketmagandi. Navbat plastinkaga yoziladigan oxirgi qo'shiq duet laparga kelganda Johnny bor ovozi bilan kuyladi. Keyin tamog'i qichib qoldi. Bu hatto ko'pni ko'rgan tajribali orkestr muzikachilarini ham hayron qildi. Bunaqasi kamdan kam bo'ladi. Mashoqlar kamoncha va barmoq suyaklari bilan asboblarni chertishdi. Qarsak chalish o'rniga yer tepishdi. Ударник мамнуният билдириш маъносида асбобини дириллатиб чалиб қўйди. Ударник бу уриб чалинадиган асбоб чолғувчиси. Дам олишлар, танаффуслар бўлиб 4 соат ишлашди. Кетишдан олдин Эдди Нилс Джоннининг олдига келиб, секин. Азизим, овозинг жуда яхши, деди. Яна янги пластинкага қўшиқ ёзиш учун овозинг етилибди. Дарвоқе xuddi senga atalganday yangi qo'shiq ham bor. Johnny bosh chayqadi. Qo'y Eddi, keragi yo'q. 2 soatdan keyin ovozim shunday bo'g'ilib qoladiki, hatto gapira olmay qolaman. Nima deb o'ylaysan? Seningcha yozgan qo'shiqlarimizning kuylarini qayta yozishga to'g'ri kelsa kerak, a? Eddi o'ychan dedi. Ertaga Nino studiyaga borsin. Garchi men o'ylagandan ancha yaxshi kuylagan bo'lsang ham, qo'shiqning ba'zi bir joylarida kamchiliklar bor. Agar sening qo'shiqlaringda ma'qul bo'lmaydigan joylari chiqib qolsa, texnika yordamida to'g'rilaymiz. E'tiroz bildirmaysanmi? Yo'q, dedi Johnny. Qachon eshitsa bo'ladi? Ertaga, kechga yaqin, dedi Eddi. Xohlasang, senikida eshitirishim ham mumkin. Mayli, dedi Johnny. Rahmat, Eddi. Demak, ertagacha xayr. U Nino'ning tirsagidan oldi va ikkalasi studiyadan chiqishdi. Don Corleone'ga suiqasd qilinganligi to'g'risidagi xabarni eshitganda Johnny Fontaine'ning xayolida dastlabki daqiqadan boshlaboq cho'qintirgan otaning hayotidan tashvishlanish tuyg'usi endilikda o'zi mustaqil tarzda filmlar chiqarish uchun pul olish ololmasligi to'g'risidagi shubha bilan aralash-quralash bo'lib ketdi. U Donni kasalxonaga borib ko'rib kelish uchun Nyu-Yorkka otlanganda matbuotda so'zsiz salbiy maqolalar paydo bo'lishiga olib keladigan bunday xatti-harakatni eng avvalo Don Corleone ma'qullamagan bo'lardi deb aytishdi. Johnny kuta boshladi. Bir haftadan keyin Tom Hagen'dan vakil keldi. Film qo'yishga qarz berish to'g'risidagi bitim o'z kuchida qolgandi. Faqat 5ta film birdaniga emas, balki birin-ketin navbat bilan suratga olinadigan bo'ldi. Shu asnoda Gollivud bilan o'zi xohlaganicha tanishish ixtiyorini Nino'ning o'ziga qo'yib berdi. Vaqti-vaqti bilan u qadrdon do'stini chaqirib turar va oqshomlarni birga o'tkazish uchun biror joyga olib borar, lekin hech bir masalada unga ta'sir o'tkazishga urinmasdi. Kunlardan birida Don Corleone'ga qilingan suiqasd haqida gap borganda Nino shunday dedi. Bilasanmi, bir paytlar men tashkilotga ishga kirmoqchi bo'lgandim. Meni Don qabul qilmagandi. U paytda yuk mashinasida ishlash jonimga tekkandi. Tashkilotda ishlab yaxshiroq pul topmoqchi bo'lgandim. Bilasanmi, Don nima degandi o'shanda? Har bir odamning taqdiri oldindan belgilab qo'yilgan bo'ladi. Sening peshonangga artist bo'lish yozilgan. Bizning ishimizda sendan hech qanaqa foyda chiqmaydi. Uning gaplari Johnny'ni o'ylantirib qo'ydi. U tashkilot ishida Nino'ga o'xshagan odamlardan foyda chiqmasligini, bunday odamlar pand berishi yoki ularni o'ldirib ketishlarini darhol bilgan, cho'qintirgan otaning zirakligi va zakovatliligi haqida o'ylardi. Salgina bejo qadam tashladimi, bo'ldi, o'ldirib ketishadi. Lekin Nino'ning peshonasiga artist bo'lish yozilganini Don qayoqdan biladi. Hey, jin ursin. Axir Donning hisob-kitoblariga qaraganda Nino'ning artist bo'lishiga ertami kechmi Johnny Fontaine yordam berish kerakda. Shundan biladi. Xo'sh, u hisob-kitoblarda nimaga asoslangan?
Bunisi juda oson, o'yladi Jonni. Suhbat paytida Ninoning og'zidan go'yoki tasodifan shu so'z chiqib ketadi. Men Donga minnatdorchilik bildirish yo'lini topolmay yurganim uchun bu so'zga mahkam yopisha qolaman. Yo'q, buni to'g'ridan-to'g'ri iltimos qilishni u o'ziga munosib deb bilmaydi. Faqat shu yo'l bilan uni xursand qilishim mumkinligini shama qilgan xolos. Jonni xursindi. Endi bo'lsa, cho'qintirgan otaning o'zi falokatga duchor bo'lib turibdi. Vols bo'lsa, uning cho'qintirgan o'g'liga go'r qaziyapti. Yordam kutadigan joy yo'q. Shunday bo'lgach, alvido shirin orzu bo'lgan Oskar. Bu borada faqat Don tanish bilishlari orqali yordam berishi mumkin edi. Lekin hozir Corleone oilasining boshida boshqa tashvishlar to'lib toshib yotibdi. Jonni ularga yordam bermoqchi bo'lganda, Hegen gapni kalta qilib rad etdi. Hozircha Jonnining birinchi kartinasini suratga olishga qizg'in tayyorgarlik borardi. Jonni Fontaine ishtirok etgan so'nggi film ssenariysining muallifi bo'lgan yozuvchi yangi romanini yozib tugatdi va uning taklifiga ko'ra shaxsan vositachilarsiz muzokara olib borish uchun Kaliforniyaga keldi. Yozuvchining ikkinchi kitobi Jonnining rejalariga juda mos edi. Eng muhimi, filmining bosh qahramoni qo'shiq aytmaydi. Ustiga ustak fojia sarguzashtlariga to'la syujet. Ayollar, fahsh va xuddi Ninoga mo'jallab yozilgan rol. Personaj xuddi Ninoga o'xshab gapirar, harakat qilar, hatto tashqi ko'rinishi ham quyib qo'yganday Ninoga o'xshardi. Ninodan kamera oldida turib berish talab qilinardi xolos. Ish yurishib ketdi. Jonni kino ishlab chiqarish sohasida o'zi o'ylaganidan ko'proq narsadan xabardorligini sezib qoldi. Lekin korxonani boshqarish uchun har holda bir paytlar qora ro'yxatga tushib ishdan haydalgan, endilikda ish izlab yurgan bilimdon, o'z ishining ustasi bo'lgan odamni taklif qildi. Jonni uning nochor ahvoldaligidan foydalanib qolishni xayoliga ham keltirmadi, balki har ikki tomon uchun adolatli bo'lgan shartlar asosida bitim tuzdi va sizning daromadingiz bilan ko'proq daromad olaman deb chin ko'ngildan tan oldi. Keyin bu odam Jonnining oldiga kelib, kasaba uyushmasi korxonalari qo'liga 50 ming dollar atrofida pul tutqazish kerakligini aytganda, u ancha dovdirab qoldi. Ortiqcha ishlar va bitimlar bilan bog'liq bo'lgan bir qator mushkulliklar paydo bo'ldi. Shunday ekan, bu harakat o'zini oqlaydi. Lekin Jonnida bu odam qalloblik qilmoqchi emasmikin degan shubha paydo bo'ldi. "Mening oldimga o'sha kasaba uyushmasining vakilini jo'nating", dedi. Kasaba uyushmasining vakili Billy Goff ekan. Jonni unga: "Men kasaba uyushmasining hamma parrakchalari moylab qo'yilgan deb o'ylagandim", dedi. Do'stlarim bu masalada mutlaqo tashvishlanmasligim to'g'risida ogohlantirishgandi. "Kim ogohlantirgandi?" so'radi Goff. "Kim ogohlantirganini siz mendan yaxshiroq bilasiz. Men uning kimligini aytishim shart emas, lekin u ogohlantirgan ekan. Demak, shunday bo'lishi kerak." "Vaziyat o'zgardi", dedi Goff. "Tanishingiz hayotida ko'ngilsizliklar yuz berdi. Endi uning gapi g'arbiy sohilda butunlay kuchini yo'qotdi." Jonni yelkasini qisdi. "Ikki kundan keyin menga uchrashing, xo'pmi?" Goff iljaydi. "Xudo yerlaqasin, Jonni. Biroq Nyu-Yorkka qiladigan qo'ng'irog'ingizning foydasi kam bo'ladi deb o'ylayman." Lekin Nyu-Yorkka qilingan telefon qo'ng'irog'i yordam berdi. Jonni Hegenning idorasiga qo'ng'iroq qildi. Hegen sariq chaqa ham to'lama deb aniq ko'rsatma berdi. "Agar sen o'sha muttahamga aqallisi 10 sent beradigan bo'lsang, yaxshisi keyin cho'qintirgan otaning ko'ziga ko'rinma. Bu Donning obro' e'tiboriga putur yetkazadi. Hozirgi vaziyatda u bunday qilishinga mutlaqo yo'l qo'ymaydi." "Men o'zim Don bilan gaplashib ko'rsam bo'lmaydimi? Yo sen gaplashib ko'rsang ham bo'larmidi? Axir kartinani davom ettirish kerak." "Hozir hech kimga Don bilan gaplashish mumkin emas", dedi Hegen. "Uning ahvoli o'ta og'ir. Sening ishing yuzasidan Sonni bilan maslahatlashaman. Lekin mening qarorim qat'iy. U muttahamga sariq chaqa ham berma. Biror yangilik bo'lsa, xabar qilaman." Jonni jahli chiqib trubkani qo'ydi. Kasaba uyushmasi bilan bo'ladigan chalkashliklar filmning xarajatini haddan tashqari ko'paytirib yuborishi yoki umuman studiyani butunlay sindirishi mumkin.
U bir daqiqa ikkilanib qoldi. Shov-shuvsiz o'sha 50 mingni Gofga bergani ma'qul emasmikin? Nihoyat Don cho'qintirgan ota o'zi gapirgani boshqa-yu, Hegen gapirib ko'rsatma bergani boshqa-da. Lekin har holda bir necha kun kutishga qaror qildi. Ana shu qarori 50 ming dollarni tejab qolishga sabab bo'ldi. Oradan 2 kun o'tgach Gofni Glendale'dagi uyi yotoqxonasida otib o'ldirilgan holatda topishdi. Shundan keyin kasaba uyushmalari boshliqlarining og'zini moylash zarurligi to'g'risida hech kim og'iz ochmadi. Bu voqealar Jonnini birmuncha gangitib qo'ydi. Donning uzun qo'li birinchi marta shundoqqina uning yaqinidagi odamga halokatli zarba urgan edi. Hafta o'tgan sayin Jonni Fontayn ishga tobora chuqurroq sho'ng'ib ketdi. Hali ssenariy ustida ishlar, hali aktyorlar tanlar, yuzlab mayda-chuyda ishlarga berilib ketardi. U ovozdan mahrum bo'lganligini, endi kuylay olmasligini unutgandi. Shunga qaramasdan akademiya mukofotiga nomzodlarning ism-shariflari tiliga olinganda, ular orasida Jonni ham bor edi. Mukofotlash tantanalari paytida televiziya orqali butun mamlakatga namoyish qilinadigan Oskarga tavsiya qilingan birorta qo'shig'i bilan qatnashishga taklif qilmaganliklari uchun xafa bo'ldi. Biroq u mungli o'y-fikrlarini bir chetga yig'ishtirib qo'ydi-da, yana mukkasidan ishga kirishib ketdi. Hozir cho'qintirgan ota ishni boshqarishdan chetga chiqib qolgan bir paytda u mukofotdan umidini uzib qo'ygandi. Nomzod qilib ko'rsatishganligi uchun ham rahmat. Bu ham har holda hazilakam gap emas. Italyan xalq qo'shiqlari yozilgan so'nggi plastinkani qo'shiq shinavandalari tez orada talab ketishdi. Yaqin orada bunday hol bo'lmagandi. Bu ko'proq Ninoning muvaffaqiyati ekanligini Jonni yaxshi bilardi. U qo'shiqchilik faoliyati tugaganligini noiloj tan olishga majbur bo'ldi. Ammo kartina ustida ish olib borishga mukkasidan kirishib ketdi. U uyga kech kelardi. Ko'pincha yolg'iz o'zi qittak-qittak ichib, eski plastinkalardan birini qo'yib eshitar. Joylarda sekin jo'r ham bo'lardi. Ha, bir paytlar yaxshi qo'shiq aytardi. Yaxshi qo'shiqchi ekanligiga o'zi ham shubhalanmasdi. Hatto kamdan-kam uchraydigan ovozining o'ziga xosligini hisobga olmaganda ham baribir ajoyib qo'shiqchi edi. Ovozining noyobligi esa uning xizmati emas, balki tabiatning unga bergan in'omi edi. U haqiqiy artist edi. Lekin buni o'zi sezmasdi. Bundan tashqari qo'shiqlari uning uchun qanchalik qadrli ekanligini ham tushunmasdi. Ichkilik ichdi, tamaki chekdi, ayollar bilan ko'ngil xushlik qildi va aynan ba'zi bir narsalarni tushuna boshlagan paytida ovozini ishdan chiqardi. Qittay-qittay qilgani goho Nino kirib kelar. U ham qo'shiq eshitardi. Bunday paytlarda Jonni kesatib: "Eshityapsanmi? Tarbiya ko'rmagan qovoq. Sen ikki dunyoda ham bunday qo'shiq ayta olmaysan", deb qolardi. Nino faqat uning o'zigagina xos bo'lgan muloyim jilmayish bilan Jonniga boqarkan boshini chayqab: "To'g'ri, sen kabi qo'shiq ayta olmasligim aniq", dedi. Uning ovozida hamdardlik bo'lardi. U Jonnining qalbida tug'yon urayotgan his tuyg'ulardan xabardor edi. Nihoyat kinoni suratga olish boshlanishiga bir hafta qolganda mukofotlar topshiriladigan kun yetib keldi. Jonni Ninodan birga borishni so'raganda u o'jarlik qildi. "Do'stim, sendan hech qachon hech narsa iltimos qilgan emasman, to'g'rimi? Bugun bir marta iltifot ko'rsatib, men bilan birga borgin. Agar menga beriladigan mukofotni boshqa birovga in'om qilib yuborishsa, faqat sen menga chin yurakdan hamdard bo'la olasan." Nino bir daqiqa sarosmaga tushib qoldi, lekin darhol javob berdi: "Albatta boraman. Hech qanaqa gap so'z bo'lishi mumkin emas", dedi. U indamay qoldi. Keyin: "Agar mukofotni boshqa birovga in'om qilib yuborishsa parvo qilma. Hammasiga tupur. Boshingni baland ko'tar, o'zingni dadil tut, sir berma. Men yoningda bo'laman. Bir qultum ham ichmayman. Tavakkal. Nima bo'lsa bo'ldi. Xo'sh, bunday do'st haqida nima deysan?" "To'g'ri, og'ayna", dedi Jonni Fontayn. "Buni chinakam do'stlik deb bilaman." Mukofotlash tantanasida erkaklar ijro etgan eng yaxshi rol uchun Oskar mukofoti kimga berilishi e'lon qilingunga qadar Nino o'lguday zerikib o'tirdi.
Jonni Fontayn so'zlarini eshitganda qandaydir kuch uni o'tirgan joydan turg'azib yubordi. U sakrab turdi-da qarsakka zo'r berdi. Jonni unga qo'lini uzatdi. Nino bu qo'lni mahkam qisdi. Nino uning do'sti, hozirgi daqiqada mehr-muhabbatga, hamdard odamga o'ta muhtojligini bilar va uni tantanali daqiqalarda Jonnining o'ziday mayparast do'stidan boshqa suyanadigan odami yo'qligidan qattiq afsuslandi. Keyin esa ko'z ko'rib, quloq eshitmagan voqealar boshlandi. Hamma bosh mukofotlar Jack Walsh'ning kartinasiga berildi. G'alaba tantanalari nishonlanayotgan studiyaga gazetachilar, kino olamida sal bo'lsa-da ko'tarilish ilinjida hamma narsaga tayyor turgan yigitlar, qizlar to'siqlarni ag'darib, yopirilib kirishdi. Va'dasiga sodiq qolgan Nino og'ziga bir qultum ham ichkilik olmasdan Jonnini kuzatib yurdi. Lekin ayollar bir-biriga gal bermay, Jonni Fontayn'ni ikki og'iz so'z aytish uchun bo'sh xonalarga tortisha boshladi. Borgan sari Jonnining kayfi osha boshladi. Ayollar rolini eng yaxshi ijro etganligi uchun Oskar mukofotiga sazovor bo'lgan aktrisa ham shu qismatga duchor bo'ldi. Lekin bu aktrisaga xush yoqar va u osongina qutulardi. Bu yerga to'planganlardan faqat Ninogina u bilan yolg'iz birga bo'lish istagini bildirmadi. Tantana oxirida kimningdir miyasiga ajoyib bir fikr keldi. Hamma joy-joyiga o'tiradigan va Oskar mukofotiga sazovor bo'lganlar tomoshabinlarning ko'z oldida ishqiy ish bilan shug'ullanadigan bo'lishdi. Aktrisani birpasda qip yalang'och qilib yechintirishdi. Bir to'p ayollar Jonni Fontaynning kiyim-kechagiga yopishdi. Bu marosimda yakka yolg'iz xushyor odam Nino edi. Shu payt u yarim yalang'och Jonnini shart yelkasiga ko'tardi-da odamlar orasidan o'tib tashqariga chiqdi va uni mashinaga yotqizdi. Agar shon-shuhrat degani shunaqa bo'ladigan bo'lsa, o'yladi Nino Valenti, unga tekinga ham kerak emas. 3-chi qism, 14-chi bob. Don 12 yoshga to'lgandayoq katta kishi bo'lib qolgandi. O'rta bo'yli, bug'doyrang, qaddi-qomat kelishgan bu yigitcha Sitsiliyaning ko'rinishidan Mavritaniya qishloqlarini eslatuvchi o'ziga xos qishlog'i Karleoneda yashardi. Uning ismi sharifi Vito Andolini edi. Kunlardan birida qishloqqa begona odamlar bostirib kirishib, otasini o'ldirib ketishdi. Keyin o'g'lini ham o'ldirmoqchi bo'lishganda onasi uni Amerikaga, do'stlari oldiga qochirib yubordi. Shunday qilib, yangi yerda ona qishlog'i bilan bog'lab turuvchi rishta uzilmasin degan maqsadda Vito o'ziga boshqa Karleone degan ism-sharif oldi. Bu uning butun umri mobaynida qilgan kamdan-kam ko'ngilchangliklaridan biri edi. Asr boshida mafiya Sitsiliyada o'ziga xos ikkinchi hukumat bo'lib, hukmronlik qilish jihatidan qonuniy Rim hukumatiga nisbatan bir necha baravar ustun turardi. Vitoning otasi hamqishlog'i bilan bo'lgan qattiq nizoga aralashib qoldi. Hamqishlog'i ko'zi oldida bo'lgan mushlashuvda mahalliy mafiya boshlig'ini o'ldirib qo'ydi. Bir haftadan keyin uning kalta miltiqdan otib, ilma teshik qilib tashlangan jasadini topishdi. Otasini dafn etishib, oradan bir oy o'tgach, mafiyaning qurollangan odamlari 12 yoshli Vitoni izlab kelishdi. Ularning o'sib ulg'ayib, xudo ko'rsatmasin, otib o'ldirilgan otasining qasdini oladigan kuni yaqinlashayotganidan tashvishga tushib qolishgan bo'lsalar kerak. Vito qarindosh urug'larinikiga yashirindi, keyin Amerikaga jo'natib yuborishdi. Amerikada Vitoni er-xotin abbandan dollar qaramog'iga olishdi. Yillar o'tib ularning o'g'li Jenko Don Karleonening maslahatchisi, kansigliorisi bo'lib xizmat qildi. Yosh Vito Abbandandoning 9-chi avenyuda, Nyu-Yorkning qashshoqlar yashaydigan qismi, Jahannam oshxonasi yonginasida joylashgan baqqollik do'konida ishlay boshladi. Vito 18 yoshga kirganda, endigina Sitsiliyadan kelgan italyan qizga uylandi. Qiz bor yo'g'i 16 yoshga kirgandi. Lekin supurib sidirish, xo'jalikni boshqarishni yaxshigina o'rganib olgandi. Yosh kelin-kuyovlar 10-chi avenyudan Vito ishlaydigan baqqollik do'konidan bor yo'g'i bir necha mahalla naridagi 35-chi ko'chadan ijaraga uy olishdi. 3-chi yili Parvardigori olam ularga to'ng'ich farzandlari Santinoni ato etdi.
Otasiga mahkam bog'lanib olganligi uchun uni o'rtoqlari hammasi Sonni, erka toy deb atasha boshlashdi. Ularning yaqinida gavdali, yo'g'on, tashqi ko'rinishi qo'rqinchli, doim qimmatbaho och rang kostyum va och sariq shlyapa kiyib, porum bo'lib yuradigan Fanucci ismli italyan yashardi. Uni maxfiya shoxobchalaridan biri bo'lgan, qonli o'ch olish bilan qo'rqitib, do'kondorlar va tinch aholidan pul ta'ma qiladigan qora qo'l guruhining a'zosi deyishardi. To'g'ri, shaharning bu qismidagi aholi ham hech narsadan tap tortmaydigan, burni qonasa ham o'ch oladigan odamlar edi. Shuning uchun ham Yovuz Fanuchining dadag'alari ko'proq yonini oladigan odamlari yo'q, keksalarga va bolalari yo'qlarga ta'sir qilardi xolos. Do'kondorlardan ba'zi birlari beg'alvaroq tirikchilik qilishlari maqsadida Fanuchiga arzimagan choychaqa berib qutulishardi. Biroq bundan qoniqmagan Fanucci xuddi o'laksaxo'r yovvoyi qushdek o'z og'aynilari, yashirincha Italiya lotereya biletlarini sotadigan firibgarlar, mayda qimorbozlar uyiga to'planadiganlar o'ljasining bir qismini tortib olardi. Hali mo'ylabi sabza urmagan Jenko otasiga Fanuccini ostonasiga qadam bosmaydigan qilib qo'yishga kuchi yetishini aytib, qanchalik qarshilik ko'rsatmasin, Abbandandoning baqqochlik do'koni ham unga ozroq to'lov to'lab turardi. Vito atrofidagi voqealarni beparvo, go'yo unga daxli yo'qdek kuzatardi. Kunlardan birida yosh agentlardan 3 nafari Fanucciga hujum qilib, tomog'ini qulog'idan qulog'igacha pichoq bilan tilib tashlashdi. Jarohati yengilroq ekan, o'lmay qoldi. Ko'p qon yo'qotdi. Yigitlar Fanuccini rosa qo'rqitishdi. Oradan 2 hafta o'tgach, kimdir Fanuccini pichoqlaganlardan birini otib o'ldirdi. Qolgan 2 yigitning ota-onasidan ma'lum miqdorda pul olgach, ularga tegmaslikka so'z berdi. Bu voqeadan keyin Fanucciga to'lanadigan soliq miqdori ko'paydi. Yashirin qimorxonalarning egalari esa unga ulush to'lab turishga majbur bo'ldilar. Vito Corleone hamon bu voqealardan o'zini chetda tutardi. Eshitgan gapini darhol kallasidan chiqarib tashlardi. Zaytun moyi keltirish qiyinlashgan 1-chi jahon urushi yillarida Fanucci Abbandandoning baqqollik ishiga sherik bo'lib kirdi va do'konni faqat zaytun moyi bilangina emas, shuningdek Italiyaning dumba yog'lari, turli navlardagi pishloq, dudlangan cho'chqa go'shti bilan ta'minlay boshladi. Tez orada u jiyanini do'konga ishga joylashtirdi. Shunday qilib Vito Corleone ishsiz qoldi. Bu paytga kelib Vito'ning 2-chi o'g'li Frederico tug'ilgandi. Endi u 4 kishini boqishi kerak edi. Shu paytgacha u vazmin, jiddiy, o'y fikrlarini sir tutadigan odam edi. Do'kondorning o'g'li Jenko Abbandando uning qadrdon do'sti edi. Vito kutilmaganda otasi tutgan ish uchun do'stiga ta'na qildi. Qattiq nomus qilgan Jenko Vito har holda hech bo'lmaganda oziq-ovqatdan qiynalmasligi uchun ont ichdi. U do'kondan mahsulot tashib, do'stini zarur hamma narsalar bilan ta'minlab turdi. Vito uni qattiq koyib, bunday qilmaslikka undadi. Bola otasining molini o'g'irlasa, uyat bo'ladi. Lekin endi Manfur Fanucciga nisbatan unda sovuq bir nafrat uyg'ondi. Vito buni hech kimga sezdirmasdan qulay payt poyladi. U bir necha oy temir yo'lda ishladi. Keyin urush to'xtab, ishchilarga bo'lgan talab kamaydi. Kumbay ishlashga to'g'ri keldi. O'nboshlarning ko'pchiligi yo tub mahalliy aholi vakillari yoki irlandiyaliklar bo'lib, qora ishchilarni og'ziga kelganini qaytarmasdan haqorat qilishardi. Vito go'yo hech narsani tushunmaganday bu haqoratlarga tishini tishiga qo'yib bardosh berardi. Holbuki garchi so'zlarni g'aliz aytsa ham inglizchani juda yaxshi tushunardi. Bir kuni kechqurun Vito oila a'zolari bilan kechki dasturxon ustida o'tirganda, ularning uyi bilan qo'shni o'rtasidagi chuqur quduqqa o'xshagan hovliga qaragan deraza oynasini kimdir chertdi. Vito pardani tortib, ro'paradagi derazadan ularning ko'chasida yashaydigan yigit Peter Clemenza boshini chiqarib turganligini ko'rib ta'ajjublandi. U oq lattadagi o'roqlik qandaydir bir narsani uzatdi. "Quloq sol ham yurt", dedi Clemenza. "Mana bu narsa senikida tura tursin, keyin qaytib olaman. Ma, olib qo'y." Vito beixtiyor tubsiz bo'shliq ustiga engashib, tugunchani oldi. Clemenzaning qiyofasi asabiy, tashvishli edi. Jiddiroq bir narsa bo'lganligi aniq edi.
Vito'ni qandaydir ichki bir kuch unga yordam berishga undadi. Oshxonaga kirib, Vito tugunchani ochib ko'rdi. Yog' dog'lari tekkan oq latta ichida hech qanday belgisi yo'q to'pponcha bor edi. Vito tugunchani kiyimxonadagi shkafga yashirdi va keyin nima bo'lishini kutdi. U Klementsani politsiyaga olib ketishganini eshitdi. Balki qurollarni Vitoga uzatayotgan paytda politsiyachilar eshigining oldida bostirib kirishga tayyor turishgandir. Bu voqea haqida Vito biror tirik jonga og'iz ochmadi. Uning xotini esa erini qamab qo'yishlaridan qo'rqib, hatto qo'shni ayollar bilan g'iybatlashgani chiqqanda ham indemadi. Oradan 2 kun o'tgach, Peter Clemenza ko'chada Vitoni uchratib qolib, go'yo hech narsa bo'lmaganday so'radi. "Men bergan narsa uyingdami?" Vito tasdiq ma'nosida boshini qimirlatdi. U har doim kamgap edi. Clemenza uning uyiga kirdi. Vito uni vino bilan mehmon qildi. Keyin shkafdan tugunni olib berdi. Clemenza vino icharkan, uning semiz yuzidan xushmuomalarga ko'rinib turar. Ayni paytda u uy egasining har bir harakatini hushyor bo'lib kuzatib turardi. "Ochib ko'rdingmi?" Vito aloqayt bosh chayqadi. Birovlarning ishiga burnimni suqadigan odatim yo'q. O'sha oqshom ikkalasi alla mahalgacha mayxo'rlik qilib o'tirishdi. Ular bir-biriga yoqib qolishdi. Clemenza latifa aytishga, Vito esa miq etmasdan tinglashga usta edi. Ana shu tarzda ular birodarlashib qoldilar. Oradan 1-2 kun o'tgach, Clemenza Vito Corleone'ning xotinidan uydagi katta xonaga chiroyli gilam kerak emasmi deb so'rab qoldi. U Vito'ni sovg'ani olib kelishga yordamga chaqirdi. Ular oq marmar ustunli peshayvoni bor katta uy oldiga kelishdi. Clemenza o'zining kaliti bilan eshikni ochdi va Vito'ni chiroyli xonaga kiritdi. "Nargi tomonga o'tib, o'rashga yordamlashib bor," dedi Clemenza. Gilam sof jundan to'qilgan bo'lib, chiroyli qizil gullari bor edi. Vito Corleone Clemenza bunday katta sovg'a taqdim etishini mutlaqo xayoliga ham keltirmagan edi. Ular gilamni o'rab olishdi. Clemenza bir boshidan, Vito ikkinchi boshidan yelkalariga qo'yishdi-da, eshik tomon yurishdi. Shu payt pastda kimdir qo'ng'iroq tugmasini bosdi. Clemenza darhol yelkasidan gilamni tashlab, deraza yoniga keldi. U pardani sal surib, eshik tirqishidan qaradi va darhol o'zini orqaga oldida, qayerdandir pidjagi ostidan to'pponcha chiqardi. Faqat shundagina dovdirab qolgan Vito begona uyga kirib, o'g'irlik qilishayotganini tushundi. Yana qo'ng'iroq jiringladi. Vito Clemenzaning yoniga kelib, tashqariga qaradi. Katta eshik oldida politsiyachi kiyimidagi odam turardi. U keyin yana bir marta qo'ng'iroq tugmasini bosib, yelkasini qisib, binoning marmar qanotidan tushganligi va nari ketganligini Vito va Clemenza ko'rib turishdi. Clemenza xursand bo'lib, yengil nafas oldi. "Qani ketdik?" deya to'ng'illadi u o'ramning bir boshini ko'tararkan. Vito gilamning ikkinchi boshini ko'tardi. Politsiyachi burchakdan o'tib ko'zdan g'oyib bo'lishi bilanoq yelkalariga gilamni ko'tarib, og'ir eman eshikdan o'tishdi-da, ko'chaga chiqib olishdi. Yarim soatdan keyin ular uyda gilamni yozib o'lchab ko'rishdi. U Vito Corleone'ning katta xonasiga kattalik qildi. Oshgan qismi yotoqxonaga juda bob keldi. Clemenzaning qo'lidan har qanday ish kelardi. Hali qorin solib ulgurmagan bo'lsa ham, ustidagi keng taxi buzilib, etagi osilib qolgan pidjagining keng cho'ntagidan gilam qirqadigan asbob topildi. Kunlar o'tib borar, lekin Vito oilasining turmushida hech qanday yengillik yo'q edi. Chiroyli gilam bilan oila a'zolarining qornini to'yg'azib bo'lmasdi-da. Ish yo'q edi. Demak, Vito Corleone'ning xotini va bolalari ochlikdan shishib o'lishidan boshqa iloji yo'q edi. Nima qilishni bilmay Vito Corleone'ning boshi qotdi. Hozircha uning qadrdon do'sti Gianco 1-2 marta xaltada oziq-ovqat keltirib berdi. Ana shunday kunlarning birida Clemenza va undan qolishmaydigan shu ko'chada yashaydigan Tessio Vito bilan suhbatlashib qolishdi. Ikkalasi Vitoni uni sir saqlay bilish odatini maqtashdi. Ular Vitoning nochor ahvolda ekanligini bilishardi. Clemenza va Tessio uni 31 ko'chadagi shoyi ko'ylaklar tikiladigan fabrikadan yuk tashiydigan mashinani talash bilan shug'ullanadigan guruhga qo'shilishini taklif qilishdi. Birinchi yo'l tugadi.
7-chi kasseta 2-chi yo'l. Vito Corleone o'lganining kunidan noilojlikdan aql idrokiga qarshi borib rozi bo'ldi. Bosqinchilikdan keyin uning ulushi eng kamida 1000 dollar bo'lishi to'g'risidagi gap hal qiluvchi turtki bo'ldi. Vitoning fikricha, uning yosh sheriklari puxta tayyorgarlik ko'rishmas, shoshilib ish qilishar, qo'lga tushgan o'ljani orqa oldiga qaramasdan shoshib-pishib pullashar, ishga o'ta yengil taklik bilan kirishardi. Shunga qaramasdan Vito ularni ishonchli, maqtovga loyiq yigitlar deb tan olardi. Basavlat, norg'ul Peter Clemence o'z ishiga pishiq edi. Odamovi Qotma Tesioga ham ishonsa bo'lardi. Bosqinchilik xamirdan qil sug'urganday o'tdi. Sheriklari qo'lda qurol bilan shoyi ko'ylaklar yuklangan mashina haydovchisini kabinadan tushishga majbur qilishganda Vito mutlaqo qo'rqmadi. Bundan o'zi ham juda hayratlandi. U Clemence va Tessioning sovuqqonligiga ham qoyil qoldi. Ular agar jim tursa, xotiniga 2-3 ko'ylaklik bo'lib qolishi mumkin deb haydovchiga tegajoqlik qilishardi. Vito ulushiga tekkan ko'ylaklarni o'zi sotishni lozim topmadi. O'g'irlik mollar bilan savdo qiladigan savdogarga olib borib, hammasini ulgurchisiga bor yo'g'i 700 dollarga sotdi. 1919 yilda bu ham katta pul edi. Ertasi kuni uni ko'chada sarg'ish rangli kostyum va safsar rang shlyapa kiyib olgan Fanucci to'xtatdi. "Bu deyman, og'ayni," dedi u Vitoga sitsiliyancha so'zlarini buzib. Odamlar seni boyib ketdi deyishyapti. Sen ham sheriklaring ham boyib ketganmishsizlar. Meni esdan chiqarib qo'yayotganing yo'qmi, a? O'zing o'ylab ko'r. Axir bu menga qarashli ko'cha bo'lsa, demak, sen salpal mening tomog'imni moylab turishing kerakdir, a? Nima deysan? U Sitsiliya mafiyasida ko'p qo'llaniladigan Fari Fagnari a Pitsu iborasini ishlatdi. Pitsu har qanday kichkina, masalan, kanarekaning tumshug'i degani. Ibora esa o'ljaning bir qismini to'kib qo'y degan ma'noni bildiradi. Vito odatiga ko'ra indamadi. Fanucci nimaga ishora qilayotganligini u darhol tushungandi. Lekin Fanuccining imo ishorasiz dangal gapirishini kutdi. Fanucci og'ir tin oldi. 500 dollar berasan. Faqat shundagina seni kechirishim mumkin. Axir yoshlar mendek odamga izzat-hurmat bilan muomala qilishni qayoqdan ham bilishardi. Vito Corleone kulimsirab qo'ydi. Hali yoshgina, qo'lini hech kimning qoniga bo'yamagan bu odamning kulimsirashida shunday sovuq bir ifoda bor ediki, hatto Fanucci ham bir dam dovdirab qoldi, lekin har holda o'zini tutib olib qo'shib qo'ydi. Aks holda uyinga politsiya bostirib keladi. Xotining va bolalarning boshiga og'ir kunlar tushadi. Albatta, agar o'ljani oshirib, toshirib gapirishgan bo'lsa, men kamrog'iga ham roziman. Yaxshisi, meni laqlataman deb ovora bo'lma. Endi Vito Corleone birinchi marta gapirdi. U mulohaza bilan achchiq tiziqsiz gapirdi. Uning ovozida yoshi katta bilan, buning ustiga Fanucciga o'xshash nufuzli odamlar bilan suhbatda bo'ladigan hurmat e'tibor bor edi. "Menga tegadigan ulush hozircha sheriklarimda," dedi u xushmuomalalik bilan. "Ular bilan gaplashib ko'rishim kerak." Fanuccining ko'ngli o'rniga tushdi. Sheriklaringga aytib qo'yishing mumkin. Ular ham shunchadan to'lashlari kerak. Men ular tomog'imni moylab qo'yishni esdan chiqarishmaydi deb umid qilaman. Aytib qo'y. Ha, aytib qo'yaver, qo'rqma, dedi keskin Fanucci. Clemence bilan eski qadrdonmiz, u o'zi tushunadi. U qanday yo'l tutishini sen kuzatib yur. Bu sohada uning katta tajribasi bor. Vito Corleone og'irligini bir oyog'idan ikkinchi oyog'iga oldi. Uning yuzida xayol sarosimalik paydo bo'ldi. "Albatta," dedi u. "Bu ishlarning hammasi menga qandaydir g'ayritabiiydek tuyulyapti. Xuddi cho'qintirgan otadek qilgan pand nasihatlaringiz uchun rahmat." Uning so'zlaridan Fanucci ta'sirlanib ketdi. "Sen yaxshi yigitga o'xshaysan," dedi u Vitoning qo'lini jundor qo'llari orasiga olib qisarkan. Kattalarni hurmat qilar ekansan. Yoshlikda bu juda yaxshi narsa. Esingda tut. Ishingda biror kor hol yuz bersa, darrov mening oldimga kel. Agar biror ishni rejalashtirib yurgan bo'lsang, balki yordamim tegib qolar.
Oradan yillar o'tgach Vito Corleone o'shanda Fanuccining fe'l atvoridagi nozik nuqtani qanday qilib bexato topa olganini tushundi. Sitsiliya mafiyasi tomonidan o'ldirib ketilgan o'jar otasining taqdiri uni ehtiyotkor bo'lishga o'rgatgandi. Lekin o'sha daqiqalarda hayotini erkini tikib, qo'lga kiritgan pulini tortib olmoqchi bo'lishayotgani uchun juda qattiq nafratlangandi. Vito qo'rqmadi. Ustiga ustak Fanucci bilan bo'lgan suhbatdan keyin u uchiga chiqqan ahmoq ekan degan xulosaga keldi. Sitsiliyalik baqaloq Clemenza o'limiga rozi bo'lishi, lekin qo'lga kiritgan o'ljasidan aqalli bir sentini bermasligini Vito yaxshi bilardi. Axir gilam o'g'irlab chiqishayotganda politsiyani o'ldirishga shaylangan o'sha emasmidi? Xotma, tadbirkor Tessio ham bekorga har daqiqada zahrini sochishga tayyor turgan ilonga o'xshamasdi. Biroq kechqurun Peter Clemenzaning quduq hovlining narigi tomonidagi uyida Vito yana bir saboq oldi. Clemenza bolaxonador qilib so'kindi. Tessioning qiyofasi qora bulut tusiga kirdi, lekin shundan keyin har ikkisi Fanucci 200 dollarga rozi bo'ladimi, yo'qmi deya muhokama qila boshlashdi. Tessio u rozi bo'lishi mumkin deb hisoblardi. Clemenza bo'lsa aksincha bo'lishiga ishonardi. Yo'q, bu bitliqi. Biz mol sotgan odamdan qancha pul olganimizni iska bilgan. Fanucci 300 dan sariq chaqa ham kamaytirmaydi. 300 berishga to'g'ri keladi. Vito garchi taajjublanayotganligini yashirishga urinsa-da, quloqlariga ishonmasdi. Umuman, nega endi unga pul berishimiz kerak? Bir o'zi uchchalamizga qarshi nima qila oladi? Biz undan kuchliroqmiz. Bizda ham qurol bor. Nega endi peshona teri bilan topgan pulimizni birovga berishimiz kerak? Clemenza shoshilmasdan tushuntirdi. Vanuccining vahshiy hayvondan ham battar do'stlari bor. Politsiya bilan ham aloqasi bor. Ko'rdingmi? Bizni laqqilatib, o'ylab yurgan rejalarimizni bilib olishga harakat qilyapti. Bilasanmi, nega shunday qilyapti? Izimizga ayg'oqchilarni soladi. Shu yo'l bilan politsiyani qarzdor qilib qo'yadi. Bu uning sinovdan o'tgan usuli. Bundan tashqari, Marantsella o'zi unga to'lov undirib olish uchun mahallamizni ajratib bergan. Ismi va qilgan ishlari haqida gazetalarning sahifalarida tez-tez maqolalar bosiladigan gangster Marantsella imish-mishlarga qaraganda ta'magirlik, qimorbozlik, qurolli bosqinchilik bilan shug'ullanadigan to'daning boshlig'i edi. Clemenza o'zi tayyorlagan xonaki vino keltirdi. Uy bekasi yog' zaytun mevasi va italyancha non solingan likopcha keltirib qo'ydi. Va o'zi stul ko'tarib dugonalari bilan g'iybatlashish uchun pastga eshik oldiga tushib ketdi. Clemenzaning xotini yosh bo'lib Amerikaga yaqinda kelgan, inglizchani tushunmasdi. Vito Corleone og'aynilari bilan vino ichib o'tirarkan o'ylardi. U hech qachon hozirgidagidek qattiq berilib o'ylamagandi. Miyasi aniq ishlayotganidan, fikrlar quyilib kelayotganidan o'zi ham hayron edi. U Fanucci haqida bilgan hamma narsalarni birma-bir xayolidan o'tkazdi. Fanuccini pichoqlagan bolani qanday qilib o'ldirishganini, uning ikki sherigi Fanucciga pul to'lab, jazodan qutulib qolishganini esladi. Birdan unda Fanuccining hech qanaqa muhim aloqalari yo'q va bo'lgan ham emas degan qat'iy ishonch paydo bo'ldi. Politsiyada ayg'oqchilik qilishdan orlanmaydigan, pul evaziga o'ch olishdan voz kechadigan odamning qanaqa aloqasi bo'lishi mumkin? Hech qanaqa. O'zining qadr-qimmatini biladigan har qanday mafiya boshlig'i o'ziga hujum qilgan odamlarning hammasini gumdon qilmaguncha tinchimaydi. Fanucci bittasini gumdon qildi, lekin qolgan ikkitasini sal-pal qo'rqitib qo'ydi. Fanucci endi ularni gumdon qila olmasligini tushunardi. Shuning uchun ham ularning to'lov to'lashlariga rozi bo'ldi. Xuddi shunday do'kondorlar va kichik qimorxonalar egalarini unga to'lov to'lashga majbur qilgan narsa Fanuccining surbetligi-yu zabardast mushtlari edi. Shuni ham aytish kerakki, Vito Corleone Fanucciga har holda sariq chaqa ham to'lamaydigan bir uyni bilardi, lekin bu uy egasining haligacha bironta odam mushugini pish deb ham qo'ygani yo'q. Demak, Fanucci yolg'iz, yoki u zarur paytlarda arzon bahoga yollashi mumkin bo'lgan qandaydir qurolli o'smirlar bor.
endi Vito Corleone'ning oldida so'nggi masalani hal etish vazifasi turardi. Bundan buyog'i uning hayoti qaysi yo'nalishda davom etadi? Ana shu ikkilanishdan keyin u keyinchalik doim takrorlab yuradigan taqdir har bir odamning yo'lini belgilab bergan degan xulosani chiqardi. Axir u o'sha oqshom Fanucciga to'lovni to'lashi, keyin yana do'konga ishga joylashib olishi va qarabsizki, bir necha yil o'tgach o'zining shaxsiy baqqollik do'koniga ega bo'lishi mumkin edi-da. Biroq taqdir uning peshonasiga don bo'lishini yozib qo'ygandi va Vitoni avvaldan tayyorlab qo'ygan so'qmoq yo'lga solib yuborish uchun Fanucci bilan to'qnashtirdi. Shishidagi vinoni tugatishgach, Vito ehtiyotkorlik bilan Clemenza va Tessioga o'z taklifini aytdi. Agar xohlasangiz, menga 200 dan beringlar. Fanucciga o'zim olib borib beraman. Ishontirib aytamanki, u oladi. U yog'ini menga qo'yib beringlar. Bu ishni o'zim to'g'rilayman. Ikkalangiz ham xursand bo'lasiz. Clemenza unga shubhali nazar tashladi. Vito sovuqqina qilib: "Men do'st deb bilgan odamlarimga hech qachon yolg'on gapirmayman", dedi. "Sen ertaga Fanucci bilan gaplashib ko'r. Mayli, u sendan pul talab qilaversin. Eng muhimi, sen unga sariq chaqa ham berma, lekin unga gap qaytarma. Borib pul olib kelishingni, bu pulni men orqali olishini ayt. Qancha xohlasa shuncha berishga tayyor turganday ko'rsat o'zingni. Kamaytirishni iltimos qilma. U bilan men o'zim savdolashaman. Agar u haqiqatan ham sizlar aytayotgandek xavfli odam bo'lsa, jahlini chiqarishning keragi yo'q." Shunga kelishdi. Ertasi kuni Clemenza Fanucci bilan gaplashib ko'rib, Vito ularni aldamaganligiga ishonch hosil qildi. Shundan keyin Vitoning uyiga kirib, unga 200 dollar berdi. Fanucci 300 eng so'nggi marra ekanligini, undan kamiga mutlaqo ko'nmasligini aytdi, dedi va qiziqib Vitoning yuziga qaradi. "Sen qanday qilib uni kamroqqa ko'ndirmoqchisan?" "Bu yog'i bilan ishing bo'lmasin", dedi Vito ishonchli qilib. "Sening ishing men qilgan yaxshilikni unutmaslikdan iborat." Keyinroq Tessio keldi. Tessio Clemenzaga nisbatan odamovi, jismoniy jihatdan Clemenzadan kuchliroq bo'lsa ham, lekin zaharroq va ayyorroq edi. U bu ishda qandaydir sir, qandaydir firibgarlik borligini sezib, birmuncha tashvishga tushib qolgandi. "U ablah bilan o'ta xushyor bo'lib gaplashish kerak", deya ogohlantirdi u Vitoni. "U makkorlikda shaytonga ham dars beradi. Agar xohlasang, pulni berayotganingda birga bo'lishim mumkin. Guvoh bo'laman." Vito Corleone bosh chayqadi. U hatto javob berishni ham lozim topmadi. Faqat Fanucciga aytib qo'y, pulni bugun kechqurun soat 9 da shu yerda, mening uyimda oladi, dedi. "Vino bilan mehmon qilaman. Keyin balki gaplashib o'tirib, kamroqqa ko'ndirarman." Tessio boshini qimirlatdi. "Bunga umid qilmay qo'ya qol. Fanucci aytgan gapidan hech qachon qaytgan emas." "Hech qisi yo'q", dedi Vito Corleone. "U bilan til topishib olamiz." Keyinchalik uning bu gapida dahshatli ma'no yashiringanligini hamma tushunib qoldi. Bu so'nggi oyoqlantirish ilonning o'ljasiga zahar solishga tashlanishidan oldingi holati edi. Vito Corleone don bo'lganidan keyin ham biror masalada unga qo'shilmagan odamlarni o'tirib gaplashib olishga taklif etar ekan, ular bu ishni qon to'kmasdan tugallash va omon qolishning so'nggi imkoniyati ekanligini tushunardilar. Kechki ovqatdan keyin Vito Corleone xotiniga bolalari Sonya va Fredoni ko'chaga olib chiqib ketishini va u ruxsat bermaguncha uyga kiritmaslikni, katta eshik oldida ularga qarab o'tirishni tayinladi. Uning Fanucci bilan gaplashib oladigan ishi bor. Bolalar xalaqit bermasligi kerak. Qo'rqib ketgan xotinining yuzini ko'rgan Vito quyilib kelgan nafratini zo'rg'a bosdi. "Ehtimol sen ahmoq odamga erga tekkan ekanman deb o'ylayotgandirsan", deb so'radi beparvolik bilan. Xotini javob bermadi. U Fanucci'dan qo'rqqanidan emas, eridan qo'rqqanidan indamadi. Eri soat sayin o'zgarib borar. Uning ko'z oldida butun vujudidan qandaydir yovuz, dahshatli kuch yog'layotgan begona odam turardi. Vito ilgari ham odamovi edi, kam gapirardi, lekin har doim muloyim, og'ir bosiq edi. O'ylab ish qilardi. Bu ayniqsa yosh sitsiliyaliklarda kamdan-kam uchraydigan xislat edi.
Hozir taqdir da'vatiga javob berishga tayyorlanadigan itoatkor, ko'zga tashlanmaydigan faqir odam niqobini, ya'ni himoya vositasini uloqtirgan edi. Xotini ana shuni ko'rgandi. U o'z faoliyatini kech 25 yoshga kirganda boshladi, lekin katta shov-shuv bilan boshlash baxtiga muyassar bo'ldi. Vito Corleone Fanuccini o'ldirib $700 kissaga urish fikriga tushib qolgandi. Uning Fanucci bilan hech qanaqa oldi-berdisi yo'q edi. Qarindosh urug'ligi, do'stlik aloqalari ham yo'q edi. Shunday ekan, nima uchun Fanucciga $700 o'z qo'li bilan berish kerak? Dunyo Fanuccisiz ostin-ustun bo'lib ketmaydi. Bunday qarorga kelishining albatta jiddiy sababi bor edi. Haqiqatan ham Fanuccining qulay payt kelganda qasos oladigan shafqatsiz tarafdorlari bo'lishi mumkin edi. Buning ustiga Fanuccining o'zi ham xavfli odam edi. Uni gumdon qilish oson emasdi. Lekin Vito Corleone otasini o'ldirib ketishgandan beri bir o'limni zimmasiga olib yashab kelardi. Jallodlar ta'qibidan qochib, 12 yoshlik bola paytida okeandan o'tib, begona yurtga oyoq bosdi, boshqa nom bilan yashay boshladi. Atrofida bo'layotgan voqealarni jim kuzatib yurdi va o'tgan yillar mobaynida boshqalarga nisbatan aqlliroq va dadilroq ekanligiga ishonch hosil qildi. Shu paytgacha aqli va dadilligini amalda sinab ko'rish imkoniyati bo'lmagandi. Shunga qaramasdan, taqdirida yozilgan dastlabki qadamni tashlashdan oldin u har holda birmuncha ikkilandi. Hatto bir pachkada $700 pulni tayyorlab, shimining olish oson bo'lgan yon cho'ntagiga solib ham qo'ydi. O'ng cho'ntagiga esa shoyi yuklangan yuk mashinasiga hujum qilishdan oldin Klemensadan olgan to'pponchani soldi. Fanucci kechikmadi. Roppa-rosa soat 9 da keldi. Vito Corleone stol ustiga ko'zida xonaki vino qo'ydi. Vinoni ham Klemensa bergan edi. Fanucci har xil shubhalarga bormasligi uchun Vito darhol unga pulni berdi va Fanucci pulni sanab, kattagina hamyoniga joylab, cho'ntagiga solib qo'yguncha diqqat bilan kuzatib turdi. Keyin Fanucci vinodan xo'pladi-da, "Sendan yana $200" dedi. Uning tund jun bilan qoplangan yuzi qilt etmadi. Vito odatiga ko'ra sovuqqonlik bilan mulohazali javob berdi. Hozircha ishsiz yurganligim uchun qo'lim biroz kaltalik qilib turibdi. Agar yo'q demasangiz, qolgan pulingizni 2 haftadan keyin bersam. Bu ma'lum va sinovdan o'tgan nayrang edi. Fanucci pulning asosiy qismini olgandi, qolganini keyinroq olishga rozi bo'lardi. Yaxshilab iltimos qilinsa, u olgan puli bilan cheklanishi yoki muddatni biroz uzaytirishi ehtimoldan xoli emasdi. Fanucci shunaqami, dedi-da, yana vino xoplab davom etdi. O'z ishinga pishiq yigit ekansan. Nega senga ilgari ko'zim tushmagan ekan-a? O'ta odamovisan. Bundan ko'p narsa yutqazasan. Senga pul chiqadigan yaxshigina ish topib berishim mumkin. Vito Corleone uning gaplariga diqqat bilan quloq solganday bo'lib, tavozi bilan bosh egdi va ko'zachadan Fanucciga to'q qizil rangdagi vinodan quydi. Lekin Fanucci vinoni ichmadi. O'rnidan turib xayrlashish uchun Vitoga qo'lini uzatdi. "Xo'p, yigitcha, omon bo'l", dedi u. "Mendan xafa bo'lma, xo'pmi? Agar kerak bo'lib qolsam, xabar berarsan. Bugun esdan chiqmaydigan yaxshilik qilding." Vito Fanucci zinapoyadan tushib, uyga kiriladigan yo'lakdan ko'chaga chiqquncha kuzatib turdi. Ko'cha to'la odam edi. O'nlab guvohlar uning bu uydan sog'-omon chiqqanligini tasdiqlashlari mumkin edi. Vito derazadan qaradi. Fanucci 11-chi avenyu tomon yurdi. Demak, uyga kirib, o'ljani mahkamroq joyga yashiradi. Balki qurolni ham yashirar. Vito Corleone xonadan chiqdi-da, shotidan ko'tarilib tomga chiqdi. Vito Corleone chorsa shaklidagi tomlardan yurib, kvartalning qarama-qarshi tomoniga o'tdi. Bo'sh yotgan omborxonaning o't o'chiruvchilar narvonidan orqadagi hovliga tushdi. Orqa eshikni tepib ochdi-da, katta eshik orqali ko'chaga chiqdi. Fanuccining uyi ko'chaning nariga betida edi. Bu mavzedagi uylar 10-avenyugacha tog' g'arb tomon cho'zilib ketgan edi.
11 avenyuda asosan katta kichik yuklar vaqtincha saqlanadigan omborxonalar joylashgan bo'lib, ular yuklarni markaziy temir yo'l orqali tashiydigan va 11 avenyudan tortib Gudzon daryosigacha bir-biriga tutashib ketgan yuk stantsiyalariga oson chiqadigan yo'lga muhtoj bo'lgan kompaniyalar tomonidan ijaraga olingan edi. Fanuchining kvartirasi ana shu stantsiyalar orasidagi uylardan birida edi. Bu uylarda beva yukchilar, tormoz konduktorlari, omborxona qorovullari va arzon fohishalar yashashardi. Bu mahallaning odamlari haqiqiy italiyaliklarga o'xshab, kechqurunlari qo'shnilari bilan hasratlashgani ko'chaga chiqishmas, ishlab topgan pulini ichib tugatish uchun pivoxonalarga tarqalib ketishardi. Vito Corleone kimsasiz 11 avenyuning ikkinchi tomoniga osongina o'tib oldi va Fanucci yashaydigan uyning podyezdida ko'zdan g'oyib bo'ldi. Eshik orqasiga o'tib, haligacha biron marta otilmagan to'pponchani qo'liga oldi-da, kuta boshladi. Ko'chaning narigi betidan uy tomon kelayotgan oq nuqta qorong'i yo'lakdan aniq ko'rinib turardi. U Fanucci edi. Vito kuraklari narvonga olib chiqadigan ichki eshikka tekkuncha tisarilib bordi. U to'pponcha ushlagan qo'lini oldinga cho'zdi. Uning qo'li bilan tashqi eshik orasida 10 funt masofa qoldi. Eshik ochildi. Keng oq kiyim kiyib olgan, vino va ter hidi anqib turgan Fanucci yorug' tushib turgan yo'lakdan ichkariga kirib kela boshladi. Vito Corleone o'q uzdi. Fanucci yarim ochiq eshik ostonasiga cho'kkalab qoldi. U chidab bo'lmaydigan og'riqdan shikoyat qilganday alamli ingradi. Bu ingrashda ayni paytda qandaydir kulgili holat ham mavjud edi. Fanucci ingrashda davom etdi. Vito to'pponchaning og'zini Fanuccining ter bosgan semiz chakkasiga taqab turib, boshiga o'q uzgunga qadar kamida 3 marta ingragani esida. Oradan uzoq davom etgan 5 sekundcha vaqt o'tdi. Shundan keyin Fanuccining jonsiz tanasi bir qop yukday cho'zilib tushdi-da, ochiq eshikni to'sib qoldi. Vito Corleone ehtiyotkorlik bilan Fanuccining pidjagi cho'ntagidan semizgina hamyonni oldi va qo'yniga yashirdi. Keyin ko'chaning ikkinchi tomonidagi bo'sh yotgan omborxona tomon o'tdi. Orqa eshikdan hovliga chiqdi va o't o'chiruvchilar narvonidan tomga ko'tarildi. Tomdan pastga qaradi. Fanuccining tanasi bir qop yukday podyezd eshigi ostonasida yotar. Ko'cha esa hamon kimsasiz edi. Derazalardan biri keyin ikkinchisi ochildi. Ulardan pastga bo'y cho'zib qaragan odamlarning kallalari xuddi qora nuqtalarga o'xshardi, lekin ularning yuzini ko'rib bo'lmasdi. Demak, Vito'ning yuzini ham hech kim ko'rmagan. Buning ustiga bu yerdagilarning hech biri politsiyaga xabar bermaydi. Agar politsiyachi tunda uchastkasini aylanib yurib, Fanuccining jasadiga duch kelib qolmasa, u ertalabgacha shu yerda yotaverishi mumkin. Bu yerda yashaydigan odamlardan esa hech biri o'z ixtiyori bilan shubha ostida qolishni va ketma-ket so'roq bergani politsiyaga qatnashni xohlamaydi. Eshiklarni berkitib olib, hech narsa eshitmaganday, ko'rmaganday o'tirishaveradi. Endi Vito shoshilmasa ham bo'lardi. U tomlardan o'tib, uyining chordog'iga chiqadigan teshik og'ziga keldi va narvondan pastga tushdi. Xonasining eshigini ochib kirib, ichidan qulflab oldi. Qo'ynidan hamyonni chiqarib ag'dardi. Stol ustiga o'zi bergan 700 dollardan tashqari bir nechta 1 dollarlik va bitta 5 dollarlik qog'oz pul tushdi. Hamyonning mayda pullar saqlanadigan cho'ntakchasida, ehtimol tumor bo'lsa kerak, 5 dollarlik eski tilla tanga bor edi. Agar Fauci haqiqatdan ham boy gangster bo'lganda edi, boyliklarni yonida olib yurmasdi. Demak, Vito'ning shubhalari hozircha to'g'ri chiqyapti. Vito hamyon va to'pponchani yo'qotish kerakligini bilardi. O'shandayoq tilla tangaga tegmaslik kerakligini o'ylab qo'ygandi. U yana tomga chiqdi. 3-4 ta tomdan o'tib, hamyonni quduq hovlilaridan biriga uloqtirdi. Keyin to'pponcha o'qdonida qolgan o'qlarni to'kdi va to'pponchaning stvolini tomning xarisiga urdi. Stvol sinmadi. Keyin to'pponcha stvolidan ushlab, tutqichini mo'ri chekkasiga urdi. Tutqich qirsillab yorildi. Yana bir marta urgandi, tutqich ikkiga bo'lindi. U stvolni bir tomonga, tutqichni ikkinchi tomonga uloqtirdi.
To'pponcha qismlari 5 qavatli bino tomidan tashlanganligiga qaramasdan yerga taraqlab tushmadi, balki sassiz, ovozsiz qalin axlat ustiga tushdi. Ertalab derazalardan yana axlat tashlashadi. Qarabsizki, xudo xohlasa to'pponcha qismlari axlat ostida qolib ketadi. Vito orqaga qaytdi. U bilinar bilinmas qaltirar, lekin o'zini bosib olgandi. Qon sochragan bo'lishi mumkinligidan xavfsirab kiyimlarini almashtirdi. Yechgan kiyimlarini hammasini xotini kir yuvadigan ruh tog'oraga tashladi. Ishqor bir parcha kir sovun topib, kiyimlarining har birini alohida-alohida temir taxtaga ishqab uzoq yuvdi. Keyin tog'orani ishqor va sovun bilan tozaladi. Yotoqxona burchagida turgan yuvilgan kirlar tugunini topib, usti boshini undagi kirlar bilan aralashtirib yubordi. So'ngra toza ko'ylak, ishton kiyib, pastga tushdi va eshik oldida bolalariga qarab va qo'shni xotinlar bilan gaplashib o'tirgan xotinining yoniga borib o'tirdi. Keyinchalik bu ehtiyotkorliklarning hammasi behuda bo'lib chiqdi. Fanuchining jasadini ertalab topishdi, lekin Vitoni politsiyaga chaqirish hech kimning xayoliga kelmadi. Bundan tashqari o'limidan bir kun oldin kechqurun Fanuchi Vitoning uyiga kelganini bilgan politsiya hatto qiziqib ham qo'ymadi. Vito bo'lsa, Fanuchi uning uyidan chiqib ketayotganligini ko'rsin deb o'ziga dalil tayyorlab qo'yish ustida ham bosh qotirgandi. Keyinchalik politsiyadagilar Fanuchidan qutulganliklaridan xursand bo'lishgani, uni kim otib o'ldirganligini aniqlashga unchalik harakat qilmayotganligi ma'lum bo'ldi. Ular buni shunchaki bir to'daning a'zolari o'rtasidagi o'zaro hisob-kitob deb, ilgari mayda firibgarlik, o'g'irlik, zo'rlik tufayli politsiyaga tushgan bezorilarni so'roq qildilar. Vito bunday ishlarga aralashmagandi, uni hatto eslariga ham olishmadi. Ha, Vito politsiyani laqillatdi, lekin bu sheriklari ham laqillab qolaverishdi degan so'z emasdi. Pit Clemenza bilan Tessio bir hafta, ikki hafta, uch hafta undan olisroqda yurishdi. Nihoyat, bir kuni kechqurun ikkalasi unikiga kirib kelishdi. Har ikkalasi Vitoga ochiqdan-ochiq hurmat e'tibor ko'rsatishdi. Vito Corleone ularni pinagini buzmasdan xushmuomalalik bilan kutib oldi. Vino bilan mehmon qildi. Birinchi bo'lib Clemenza so'z boshladi. 9-chi avenyudagi do'konlarni sog'adigan odam qolmadi, dedi tilyolamalik qilib. Kvartalimizdagi qimorxonalar va yashirin totalizatorlar ham hech kimga to'lov to'lamayapti. Vito o'tkir nigohini ularning biridan ikkinchisiga qadadi. Tessio gapga aralashdi. Fanuchining mijozlarini qo'lga olsa bo'ladi, dedi u. To'lov berishadi. Vito Corleone yelka qisdi. Bunga mening nima daxlim bor? Bu mening vazifamga kirmaydi. Clemenza xaxolab kuldi. Hali qorin qo'yib ulgurmagan yoshlik yillarida ham u semiz odamlarga o'xshab xaxolab kulardi. Men bergan to'pponcha turibdimi? Esingdami? Yuk mashinasini tozalashga otlanganimizda bergandim, dedi u. Agar senga boshqa kerak bo'lmasa, balki qaytarib berasan. Vito Corleone o'ylanib turdi-da, shoshilmasdan yon cho'ntagidan bir dasta pul chiqarib, 5 ta 10 talikni ajratdi. Mana, o'sha to'pponchangning puli. Uni o'sha bosqinchilikdan keyin tashlab yuborganman, dedi va kulib qo'ydi. Bu jilmayish odamlarga qanaqa ta'sir qilishini u vaqtda Vito Corleone hali bilmasdi. Bu jilmayish uning yuzida faqat kimningdir ajali soyasi sifatida paydo bo'lardi. Sirtdan har doim vazmin, mulohazali ko'ringan bu odam haqiqiy basharasini ko'rsatganda juda-juda qo'rqinchli edi. Clemenza bosh chayqadi. Menga pul kerak emas. Vito pulni cho'ntagiga solib qo'ydi. U sabr qilib turdi. Vito va bu ikkalasi bir-birlarini juda yaxshi tushunishardi. Fanuchini Vito o'ldirganini Clemenza va Tessio bilishardi. Garchi unisi ham bunisi ham bu haqda hech kimga og'iz ochmagan bo'lishsa-da, tez orada butun mavzu bundan xabardor bo'ldi. Vito Corleone bilan hurmatga loyiq odam sifatida muomala qila boshladilar. U bo'lsa hamon Fanuchidan qolgan tekin daromad manbai bo'lgan do'kondorlar va qimorxonalarni qo'lga olishga shoshilmasdi. Shundan keyin yuz berishi muqarrar bo'lgan voqea yuz berdi. Kunlarning birida kechqurun Vitoning xotini qo'shni beva ayolni boshlab kirdi. Beva italiyalik bo'lib, andishali, halol ayol edi.
yetim qolgan bolalari tashvishida ertalabdan kechgacha xo'jayin ishlaridan bosh ko'tarmasdi. Uning 16 yoshli o'g'li maoshini Italiyada rasm bo'lganidek yopishtirilgan konvertda oyisiga keltirib berardi. 17 yoshli chevar qizi ham shunday qilardi. Kechqurunlari hammasi to'planishib, karton qog'ozlarga tugma qadashardi. Bu arzimaydigan pul to'lanadigan og'ir mehnat edi. Qo'shni ayolning ismi Signora Colombo edi. Vito Cardoni'ning xotini Signora sendan yordam so'rab chiqibdi. Oilasida kichkina ko'ngilsizlik yuz beribdi, dedi. Vito pul so'rasa kerak deb kutgandi va pul berishga tayyor edi. Lekin qo'shnining iltimosi boshqacha bo'lib chiqdi. Signora Colombo it boqardi. Kenji o'g'ilchasi bu itni shunchalik yaxshi ko'rardiki, undan jonini ham ayamasdi. Qo'shnilardan kimdir uy egasiga it kechasi bilan xurib chiqadi deb shikoyat qilibdi. Uy egasi signoraga itni yo'qotishni tayinlabdi. Signora Colombo uy egasini aldab, itni yashirib olib qolibdi. Bundan xabardor bo'lib qolgan uy egasi signoraning darhol ko'chib ketishini buyuribdi. Signora bu safar uning buyrug'ini so'zsiz bajarishini aytib, xudoning zorini qilib yolvoribdi, itni ham beribdi. Lekin g'azab otiga minib olgan uy egasi ko'nmabdi. Yo uyni o'zi bo'shatib qo'yishini, yoki bo'lmasa politsiya yordamida ko'rpa to'shagini ko'chaga chiqarib tashlashini aytibdi. Kenji o'g'li esa itni Long Islanddagi qarindoshlarinikiga olib ketishganda yum-yum yig'laganmish. Nega itni olib ketishadi? Axir ularni baribir uydan haydab chiqarishadi-ku. Vito Corleone muloyimlik bilan so'radi. Nega endi mendan yordam so'rayapsiz? Signora imlab Vitoning xotinini ko'rsatdi. Xotiningiz aytdi. U taajjublanmadi. Xotini undan o'sha oqshomda nega kiyimlarini o'zi yuvganini so'ramagandi. Ishlamayotgan bo'lsang, pulni qayoqdan topyapsan deb biron marta so'ramadi. Mana, hozir ham uning qiyofasida sovuqqonlik mavjud edi. Ko'chib ketishingiz uchun ketadigan xarajatlar pulini beraman, ma'qulmi? Dedi Vito qo'shni ayolga. Qo'shni ayol bosh chayqadi. Uning ko'zlariga yosh to'ldi. Italiyada birga o'sgan dugonalarim, do'stlarim shu yerda yashashadi. Hech kimni tanimaydigan begona joyga qanday qilib ko'chib ketaman? Xo'jayin shu yerda qolishimga ruxsat bersin. Men uchun iltimos qilib ko'ring. Vito bosh egdi. Xo'p, mayli. Ertaga u bilan gaplashib ko'raman. Ko'chib ketishingizga zarurat qolmaydi. Vito xotinining chehrasiga tabassum yugurdi. Garchi sezdirmasa ham, Vito Corleone bundan xursand bo'ldi. Signora Colombo esa hamon shubhada edi. Xo'jayin iltimosingizni rad etmasligiga ishonasizmi? Signor Robertomi? Taajjublanib so'radi Vito. Albatta ishonaman. Unga yaxshilab tushuntirish kerak, xolos. Ahvolingizni bilgach, albatta sizga yaxshilik qiladi. Siz tashvishlanmang. Tashvishlanishning keragi yo'q. O'zingizni ehtiyot qiling. Axir bolalaringiz bor. Uy sohibi mister Roberto unga qarashli 5 uy qator turgan ko'chaga har kuni kelardi. Vito Corleone 2 og'iz gapi borligini aytib, uni to'xtatganda mister Roberto keskinroq muomala qildi. Janubliklarning garchi bunisi yuvoshroq ko'rinsa-da, sal narsaga pichoqqa qo'l yugurtiradigan odati borligini bilganligi uchun ham qo'rslik qilmadi. Signor Roberto, dedi Vito Corleone. Xotinimning tanishi bo'lgan bir bevadan nima uchundir uyingizdan ko'chib ketishini talab qilganingizni eshitib qoldim. Juda qattiq xafa bo'lyapti. U ayolning eri, himoyachisi yo'q, puli ham, shu ko'chada yashayotgan do'stlardan boshqa tanishlari ham yo'q. Men siz bilan gaplashib ko'rishimni, siz aqlli odam ekanligingizni, faqat anglashilmovchilik tufayli shunday qilganingizni aytdim. Ko'ngilsizlikning boshlanishiga sabab bo'lgan itni berib yuboribdi-ku. Endi o'zi yashayversa bo'lmaydimi? Italyan italyandan iltimos qilganidek so'ranaman. Bir yaxshilik qiling. Signor Roberto ro'parasida turgan odamning boshidan oyog'igacha ko'z yugurtirdi. Yosh, o'rta bo'y, ko'rinishidan baquvvat, lekin qishloqqa. Yana italiyalikmish. Roberto yelka qisdi. Men u kvartirani boshqa oilaga qimmatroq ijaraga berib yubordim, dedi u. Sizning tanishingizni deb odamlarni quvib chiqara olmayman. Vito Corleone xafa bo'lmadi, tushunganday bosh qimirlatdi. Qancha qimmatga berdingiz? So'radi u. $5, dedi Mr. Roberto. Bu g'irt yolg'on edi.
Birdan biriga o'tadigan 4 ta xonadan iborat bo'lgan qorong'i zax uyni beva ayolga oyiga 12 dollardan to'lash sharti bilan ijaraga bergandi. Yangi kelganlarning hech biri bunchalik ko'p pul bermasdi. Vito Corleone cho'ntagidan bir dasta pul chiqarib, 3 ta 10 dollarlikni ajratdi. Mana o'sha qo'shimchasi. Yarim yil muddatga oldindan olib qo'ying. Ijarachiga aytib o'tirishning keragi yo'q. U mag'rur ayol. Yarim yildan keyin menga murojaat qiling. Albatta itini ham qoldirishga ruxsat berasiz deb o'ylayman. Ruxsat berib bo'pman. Hech narsaga ruxsat bermayman, dedi Mr. Roberto. Menga qara. Umuman sen o'zing kimsan? Menga ko'rsatma berasan? Og'zingga qarab gapir. Sitsiliyalik tasqara. Yana o'zing ko'chada qolmagin. Vito Corleone hayron bo'lib, kafti ochiq qo'lini ko'tardi. Men sizdan faqat iltimos qildim, xolos. Boshqa hech narsa deganim yo'q. Kim biladi deysiz, balki vaqt kelib mening ham sizga yordamim kerak bo'lib qolar, to'g'rimi? Bu pullarni yaxshi niyatim dalili sifatida qabul qiling. Qolganini o'zingiz bilasiz. Axir men sizning gapingizni qaytara olarmidim? U Mr. Robertoning qo'liga 3 ta qog'ozni majbur qilib qistirdi. Iltimos, iltifot qilib pulni oling, keyin o'ylab ko'ring. Bor gap shu xolos. Agar xohlasangiz ertaga ertalab qaytarib berishingiz mumkin. Agar siz baribir o'sha ayolni haydab chiqarmoqchi bo'lsangiz, men qanday qilib qarshilik ko'rsataman? Axir uy siznikida. Uyda it bo'lmasligini xohlarkansiz. Buni ham tushunaman. U Mr. Robertoning yelkasiga urib qo'ydi. Shu kichkinagina iltimosimni rad etmang, xo'pmi? Men buni hech qachon unutmayman. Mavzidagi tanishlaringizning hammasidan so'rab ko'ring. Men qarz bo'lib qoladigan odamlardan emasligimni har biri aytishadi. Ikkinchi yo'l tugadi.